الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ابن عجيب عليه الرحمنين ابن عطاء الله سكن دارينين حكمت لرجال زجن شرح لرنوق يابمز الله أزمن فاتني قلسن يتنشي حكمت يكيل ديمز هكذا حكمت يكيل. 7. hikmette la yushakkikanneke fil va'd adam vuku'il mev'ud ve lev taayyana zamanu li an la yakuna zalika qadhan fi basiratik ve ihmadan li nuri sariratik. Şuna etkendiler ha? Yani la yushakkikanneke fil va'd ne biz ne deyip ettik? La yuhayyiranneke. Şeyh Zarruh ne tafsirleri? Yani Allah Subhanahu ve Taala'nın vaadesi eğer vakti belirlenip türüp hem aytilgan vakitte vücutke kelmese bu narsa seni hayretke salmasın. Nimaga bo'lmadi ekan Allah'ın vaadesi bo'lish kerak edi deb o'ylanib qolmagan. Belki bir sır var Allah'ın ilmiga ma'lum, ilmida ma'lum, menga bilinmayapti, men tushunmayapman shuni. Bir gap bor tagida deb hayratni keskin. Eğer devam etsen, o şakka baradı, ikileniş kap geledi, ikileniş yaman gümman kap geledi, o ise imanga putur yetkezedi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, vefat ederken siz Allah hakkı da yahşi gümman bulan vefat edin diyenler. Çünkü Allah'a yahşi gümman bulan yolu kıyım. O yüzden için, hayretini keskin, hala şakka barmaya durup. Nime geldiyse çünkü eğer şunu diye kımarsın, bu oylanıp qotib turishing hayrating basiratingga nuqson yetkazadi, ya'ni qalbing haqiqatlarni ko'rish quvvati pasayadi qalbingda. Basira o'tgan safar amatik haqiqatlarni, mohiyatlarni, ma'nolarni ilg'ash. Ma'nolarni ilg'ash, botiniy ma'nolarni ilg'ash basira, basira ruhning basira quvvati, ruhning shu quvvatini basira deydi. Xuddiki zahiri köz bilen görünen derslerini, maddi derslerini, ilgaş kuvvetini basar köz diye köz bilen görüş diyenimizde. Manalarını ilgaş kuvvetini ruhdaki basire değiller. Şimdi köz bilen ilgaşan derslerinizi, mesela Alman'ı gördünüz, Anard'ı gördünüz, Nakni gördünüz, gözünüz ilgaydı. Bu kızıl, bunu sarık, onusu yaşıl. İlgaganingizni saqlab qolib, har birini ajratib olishingizni, ba'zilar shu ajratishni basira deydi. Mana u nok, mana u olma, mana u anor deb ajratyapsizmi ko'zingiz bilan? Qalbda agar, insonning ruhida agar ma'nolarni shunday ajratish bo'lsa, bor, o'sha ajratish quvvatini basira deydi. Ya'ni ilg'ash va ajratish quvvati basira. Endi ilg'ab ajratdingiz. Sizda o'sha haqidagi bilim shakllansa, olma o'zi nima yo'q, nimasi bilan u olma, anor nima yo'q, nimasi bilan anor, ha, shu xotiringizda qolyapti keyin. Keyin qachon siz anorni ko'rsangiz yoki anor haqida bir gap gapirmoqchi bo'lsangiz, o'sha anor haqidagi bilimingiz sizga ish beradi keyin, to'g'rimi? O'sha bilimni saqlash nima bilan bo'lyapti? Anorni shaklini, rangini tanitish, o'sha rangi va shaklidagi ilm ko'rish vositasida miyangizga kiryapti, to'g'rimi? Keyin uni aqlingiz o'zlashtirib, saqlab, anor haqidagi tasavvurni shakllantiryapsizda. O'sha ko'rgan narsasini, ilg'agan narsasini anglab, shakllantirib, o'rnatib saqlayotgan quvvat nima? Aql va xotira deymiz, to'g'rimi? Endi botiniy ma'nolarda ma'nolarni, haqiqatlarni ilg'ash ajratish quvvati basira. O'sha ilg'angan, ilg'algan mohiyatlar va haqiqatlarni anglab, ma'rifatini saqlab qolish quvvati sarira deyiladi. U basar bilan aqlga o'xshaydi. Yoki basar bilan zakovatga o'xshaydi. Zakovat, zakovatni ta'rifi boshqacharoq o'zi asli. Bizga taalluq yo'q bu yerda, lekin shu endi aqliy quvvatga o'xshaydi. Demak, ilg'ash basira bilan bo'ladi. Anglash, singdirish, saqlash, tamakkun quvvati nima deyiladi? Sarira deyiladi. Endi bu kishi aytdilarki, agar sen Alloh subhanahu va taoloning va'dasi haqida
nega amalga oshmayapti deb o'ylanib qolsang, men bilmagan ilm bor bun tagida deb o'sha vasvasaga yo'lini to'smasang, u sen vasvasaga tushasan, keyin shakka tushasan, qarabsanki haqiqatlarni ilg'ash quvvating pasayadi va ilg'algan haqiqatlarni anglab idrok qilib singdirish quvvati ham o'chadi. Shunaqa bo'lmasligi uchun tadorikini ko'rgin. Masalan, duo qilding, ijobat bo'lmadi. Nimaga ijobat bo'lmayapti deb Allohning va'dasiga nimaga qilmayaptikin ijobat deb shak tug'dirishga o'tmaginda, menda bir nuqson bor yoki bu so'rayotgan narsamda bir sir borki, Alloh uni bermayapti deb oson yechib qo'yavergin. Agar sen shunday qilib yechmasang, hayratingni, hayrat shakka boradi va borib seni qalbingni ko'r qiladi degan. Haqiqatda shunday bo'ladi. Endi qalbning ishi, ruhning ishi, ilm olishda asosiy basiraning ishi haqiqatlarni anglash bo'lsa, sadiraning ishi mohiyatlarni, haqiqatlarni anglalgan ma'nolarni saqlab, o'zlashtirib, uni singdirib, idrok etish bo'lsa, asli xizmat shu bo'lsa, o'sha xizmati yaroqsiz bo'lib nurni o'chib qoladigan bo'lsa, demak basira bilan sadira o'ldi degan. Demak insonni qalbi ko'r bo'ldi degan undan keyin. Ana odam keyin dunyoda hamma narsadan norozi bo'lib yashaydiki, ko'p narsadan yoki. Odamlarni dunyo hayotidan norozi holatda yashashlari g'oliban shundan bo'ladi. Endi masalan, yomon ish bo'lsa norozi bo'lish tabiiy, bu zulm bo'lyapti yoki birov xato ish qilyapti yoki birov birovni masalan deylik xafa qilyapti, uning noto'g'riligidan diqqat bo'lishingiz mumkin. Lekin borliqni boshqaruvda nimaga buni qo'llayapti deb siqilishingiz, masalan nimaga yosh bolalar o'lib ketyapti deb masalan siqilish yoki nimaga deylik yaxshi odamlar ezilyapti deb shu narsalardan siqilib yurishlik, bu narsalar ya'ni ichingiz og'rishi boshqa narsa, shafqat qilishingiz boshqa narsa, u mumkin. Ammo nimaga buni qo'llayapti, buni qo'ymasligi kerak deb hayratga tushishingiz, o'sha aql, qalb aqlining, qalb ko'zining yopilgani alomati. Agar qalb ko'zi yopilmaganda o'shani mohiyatini va Alloh taolaning tadbirini ko'rib turgan bo'lardi. O'sh ko'rolmay qoladigan bo'ladi agar sen hayratingni kesmasang dedilar. Endi keyingi hikmatga, 8-chi hikmatga o'tganda, endi bu yuqorida aytilgan gap Allohning ma'rifatidan. Allohning ma'rifatini topolmaydigan bo'lib qalbing, ruhing ko'rib qolmasin degan bo'lsalar, endi keyinida yana boshqa bir tavsiyaga o'tadi, shunga o'xshagan. U nima desa, odatda kishi solik Alloh subhanahu va taologa qurbat hosil qilish uchun bel bog'lagan paytda amalni ko'paytirish kerak bo'ladi. Zikrni ko'paytirish kerak, ro'zani ko'paytirish kerak, deylik namozni ko'paytirish kerak, amalni ko'paytirish kerak, sadaqani ko'paytirish kerak. Shular bilan yaqinlashadi. Amma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل بندم منجا نفلر بلن يقم بولب يقم بولب برا ويراده حتى احبه تاكي من اون يخشكر قلما ديمك نفلر بلن يقلك حاصل بولد ديك نفلر ده اوزن مقصد مو يوزن مقصد مس يعني شو يقلكنا استاب شو نق عمل قلب كيسة كلي كم بوسا بندا تسدتن اوش عمل لرينا kamayishiga, to'xtashiga yoki kamayishiga olib keladigan unga bir to'siqlar paydo bo'ladi. O'zini ixtiyoridan tashqari, masalan bemorlik yoki bir musibat yoki bir tanglik yoki tashqaridan bir to'siq. Masalan kimni qamab qo'yib deylik namoz o'qitmasligi mumkin kimdir. Kimdir masalan deylik majburlab bir ishni qilishdan to'xtatib turishi mumkin. Masalan amal qilishdan. Ana shunday holatga tushib qolsang deyapti, tushib qolishi mumkin. Endi ko'p amallar istaydi. Kechasi bilan tahajjud o'qiyman desa, tanasini quvvati bemorlik bor, masalan. Ro'za tutayin desa, masalan, oshqozonida yoki me'dasida, yoki boshqa bir a'zosida kasalligi bor yoki saxr bor masalan, yoqmaydi unga. Unga to'siq keldi qanaqadir, o'sha amallarni ko'paytirib, Allohga yaqinlik hosil qilaman deb istayapti, bo'lmayapti. Yoyinki ko'p pul sarflab men odamlarga shu yaxshilik qilayin deb sadaqotni boshlug'di,
ko'paytirishni. Lop etdi musibat kelib, molidan ayrilib sadaqa qila olmaydi bo'lib qoldi yoki katta bir masjidni boshlab qo'yib to'xtab qoldi. Masalan, yoki bir yaxshi savob ish qilaman deb bel bog'lab boshladi hamki, qo'lidan ishlari ketib qolib, o'xshamay qolib, oldingi sadaqalarini qila olmay qoldi. U o'sha sadaqalar bilan yaqinlashmoqchi edi Allohga. Mana bunaqa to'siq kelib qolsa endi. Endi nima qilsin o'sh? Mana shu yerda ma'rifat ish beradi. Mana endi shu holatni bu kishi nima deb aytadi? Allohning bandaga o'zini tanitishi deb aytadi. O'sha holatni. Allohning har qanday holat, bandaga musibat kelganda Allohning bandaga o'zini tanitishi bo'ladi. Endi o'shaqa holatga tushib qolsa nima qilsin desa aytadilarki, 8-chi hikmatda إذا فتح الله لك وجهة من التعرف فلا تبالي معها إن قل عملك إن قل مثلاً أن قل همر أن قل عملك فإنه ما فتحها عليك إلا وهو يريد أن يتعرف إليك ألم تعلم أن التعرف هو مورده عليك والأعمال أنت مهديها إليه وأينما مهديه إليك إليه وأما وأينما تهديه إليه مما هو مورده عليك. Agar Alloh subhanahu va taolo senga o'zini tanitish yuzasidan bir jabhani ochgan bo'lsa. Alloh taolo agar senga o'zini tanitish yuzasidan yuzlangan bo'lsa. Modam shu yuzlanish bor ekan amalingni ozligiga e'tibor qilma. Anqalla amaluk bo'lsa, amaling ozayganini e'tiborga olma bo'ladi. Inqalla amaluk bo'lsa, amaling ozaysa e'tibor qilma bo'ladi. Ikkalasi ham bitta ma'noga eltadi. Nimaga deganda, chunki deyaptilar. Nimaga e'tibor qilmayin? Nima uchun men unga parvo qilmayin? Axir amalim kamayib qolyapti-yu. Mana shu dardni deb masalan yoki o'sha moliyaviy zarbani deb sadaqotim amalim kamalib qolyapti-yu nimaga desiz chunki deydilar. Chunki Alloh senga o'sha vijhani fataha degan zamir vijhaga qaytadi. Vijha Alloh taolo bandaga o'zini tanitish uchun yuzlanishi. Yuzlangan nima bilan yuzlangan bo'lsa o'sha vijha bo'ladi. Dard berib yuzlangan bo'lsa dard vijha bo'ladi. Musibat bergan bo'lsa musibat yuzasiga bo'ladi. G'oliban musibat bo'ladi. Musibatdan boshqa narsa ham bo'lishi mumkin, yaxshilik ham, lekin g'oliban musibatlar bo'ladi. Endi ana shunday senga bir vijha yuzlanish ochgan bo'lsa Alloh subhanahu va taolo buni bu yuzlanishni ochmadi, illo senga o'zini tanitmoqchi bo'lib qildi buni. Ya'ni bu yuzlanishni Alloh taolo senga o'zini tanitish uchungina qildi. Bilmaysanmiki, Allohni tanish bu ma'rifat. Alloh senga keltirayotgan, senga qo'yib berayotgan narsa u, senga olib kelayotgan narsa. Ammo amallarchi, amallar sen Allohga taqdim qilayotgan narsa. Sen Allohga taqdim qilib hadiya qilayotgan narsa qayda-yu? Alloh taoloning senga bir narsani ato qilishi qayda? Allohni berishi qayda-yu, seni taqdim qilishing qayda? Hech bir-biriga o'xshaydigan joyi yo'q. Bir-biriga qiyos qilib bo'lmaydi. Chunki bandani ishi xoliqning ishiga hech qachon o'xshamaydi. Bandaning ishi noqis bo'ladi, xoliqning ishi komil bo'ladi. Endi bu kishi sharhga o'tadilar. Fataha idza fataha laka wajhatan deganlaridagi fataha so'zi huna bi ma'na hayya va yassara. Alloh ochdi deb fataha so'zi ochdi degan o'zi. Bu yerda nima degani? Bu yerda senga Alloh taolo bir o'sha yuzlanishni ochgan bo'lsa degandagi ochmoq so'zi hozirlagan bo'lsa, muyassar qilgan bo'lsa degan ma'no. Alloh senga o'sha bir o'zi tomonidan bir yuzlanishni senga muyassar qilgan bo'lsa, hozirlagan bo'lsa degan. Wal ghalibu isti'maluhu fil khayr. Fataha nimagadir hozirlash, nimanidir muyassar qilish. Odatda iste'moli yaxshilikni muyassar qilish, yaxshilikka hozirlash, yaxshilikni hozirlash ma'nosida ishlaydi. Fa ash'ara al-ityanu bihi huna anna jihata at-ta'rif min al-umuri al-jamila.
Bu yerde bu kişi mesela izâ fetahaleke vücihâten senge bir vücihâ yani bir yüzlenişini fetih kılgen bosa, açken bosa deyip fetih sözünü işletiyettiler. Onu ornige mesela deyilik Allah senge bir yüzlense deyip kuysa olurlar. Peki fetih sözünü işletiyettiler. Fetih sözü adette yakşiliklerini açışını, yakşiliklerini müyesser kılışını ifadelerdi. O şey manada işletilerdi. Bu yerde aynı şu fetih sözünü keltirirkenleri, açış sözünü keltirirkenleri Allah Teala özü tamamından birlediğin marifet eşiğini senge açken bosa bu yaxşilik, güzellik, güzel nesalardan ikenige dalalet kılışın fetih sözünü keltirdiler bu yerde. Demek Allah senge özü tamamından yüzlenişini fetih kılgen bosa diyen yani şimdi bir yaxşilikini ata kıyan bosa demek ki bu da. Hop. والمواجهة والوجهة هي الجهة والمراد هنا الباب والمدخل وجهة ديجنا ولكل وجهة ومولية جهة ديجنا جهة طرف ديجنا جانب ديجنا جبهة ديجنا بو يردا إرادة قلنجان معنانا ما بو يردا إشي كرش يعني الله تعالى özünü tanıtışka senge bir eşik açken bosa o'zini tanishingga senga bir yo'lak ochgan bo'lsa demoqchi bo'ladi. Vijhadan murod yo'lak ochgani, fataha vijhadan murod. Va ish bir eshik ochgani degan ma'noni bildiradi. Va ta'arrufu talabul ma'rifa. Taqulu ta'arrafa li fulan. Idza talaba minni ma'rifatahu. Ta'arrafa ilayhi, ta'arrafa lahu deb ishlaydi. Mesela ta'arrafa li fulan dese falancı menden onu tanışımı soradı degani bo'ladi. Ta'arrafa ilayhi dese ondan özünü tanışını talep kıldı degani. Mesela ben etsem ki ta'arraftu li siraj desem sirajdan beni tanışını istedim, talep kıldım degani bo'ladi. Demek bu yerde vijhatan minet ta'arruf degandagi ta'arruf tanışını isteş. Yani bendege Allah Ta'ala taarruf eşiğini açtı diyene bendege Allah bendeden Allah'ın tanışını istep o şey tanış eşiğini açtı diyene. Tanışını istedi diyene. Yani Allah Ta'ala bendeden onu tanışıge eşiği açtı diyene. Tanışını istep. Vel ma'rifetu temekkunu hakikatil ilmi bil ma'rufi minel kalbi. حتى لا يمكن الانفكاك عنه بحال عند تعرف degan söz ma'rifa tanış bilish lekin o'sha bilish nima o'zi ilm bor ma'rifat bor ba'zi ulamolarimiz ajratsak ba'zi ulamolar ikkovisi bitta narsa degan lekin ikkovisida ham bitta ma'no aylanadi u o'zi asli bilim nima desiz o'zbekchada ham bilmoq nima desiz mavjudunu idrak etiş. Hama ilim şu. Nima bo'lsa ham tanish bilish u mavjudunu idrak etiş. Tanish bilimdan farqi tanishda yoni boshqadan ajratish bo'ladi. Ammo bilmoqda bilmoq har qanday bilim mavjudunu idrak etishdan iborat. Masalan toshni harakatini yumalashini o'rgansangiz fizika bo'ladi. Bilim. Yerni aylanishini o'rgansangiz quyoshni yurishini, oyni yurishini o'rgansangiz, falakiyot, u ham bilim. Inson tanasini o'rgansangiz, tabobat, u ham bilim. Ilm mavjudni idrok etishdan iborat. Jannat haqida bir tushunchani, bir narsani bilsangiz, jannatda xurmo bo'lar ekan degan ma'noni bilsangiz, u oxiratdan bitta ilm. Endi ana shu ilmni darajasi ma'lumni darajasi bilan belgilanadi. Shuning uchun mol doktoridan odam doktorini obro'si baland bo'ladi. Chunki molni sog'ligidan ko'ra odamni sog'ligi muhimroq. Shuningdek har bir bilim u ma'lum qilayotgan narsani martabasidan rutba oladi. Binobarin Alloh subhanahu va taoloni tanish bilish Alloh subhanahu va taolo borliq butun vujud, ya'ni bor narsalarning eng buyuki bo'lgandan keyin Allohni bilish, Allohni tanish eng ulug' ilm bo'ladi. Endi o'sha Allohni bilish tanishda tasavvuf ahllari ma'rifat so'zini ishlatadilar. Bu yerda aytdilarki
minet taarruf dediler. Taarruf marifet hasıl kılış diye. Yani. O şey taarruf yani marifet hasıl kılış diye. Marifet ne maddese? Marifet tarifini et yapıyor. Temekkunu hakikatil ilmi bil maruf. Minel kalb. Yani marifet tanımak bilmek. İstilahta ne mi? Tanılgen, bilingen narsa hakkındaki ilmini kalpte urnaş. Yani Allah Ta'ala hakkındaki ilminin kalpte urnaş. Şu kadar ki birer lahza acremeydi yomul. Hatta le yumkinu linfikaku anhu bihal. Yani hiçbir halette acremeydi yomul. Demek siz Allah Ta'ala rahmliydi bildiğiniz. Sizge nimet vergen peyitte. Allah Ta'ala rahmliydi bana mesela kıynalı durdum. Koşunum yoldan beri kaldı dedize. Allah'ın mehribanlığını bildiniz. Şimdi Allah mehriban degen bilim şu marifet mi sizdeki hazır? Marifet değil tesavvufun istilahı da. Kaçan? Kalbinizden o şey ilim tibrenmesinden kalbinize cahilengen bu sefer. Tibrense şey. İrtesi geçen işsiz okşamasından haber yok ki etkosiz. Allah'ın mehriban degen marifetiniz ki etkosiz. O şey itikadiniz pesayı kosaç. Demek o marifet mesu. La yumkinu linfikaku anhu bihal degeni hiçbir halette ecrelmez bulup kalpke caylengen bilim marifet değil. Bir kere bir kemey degen, bir kozup getip, coşup getip, bir kere sönüp getip degen tuyğular ve düşünceler marifet değil miydi? Bu ota nazik, ucuda bir yukarı derecedeki tarif. Bunu yaxşı düşünmeliyiz gerek. Allah subhanahu ve taala'nın hakkıdaki marifet, tasavvuf istilahındaki marifet o şunda ilim ki kalpke cahileşken buladı. O kalpten özdeşledi. Kalpde özdeşledi. Ve kalpten silcimeyi diyen buladı. Özgelmez buladı. Özgelip eğer onda bunda olur. Bazı bir halette o özünün kuvvetini kursatı. Bazı bir halette o isten çıkartıyken ya ki elmeşe diyen bulsa başka narsaya. O marifet bulmaydı. Demek kalpteki özgürmez sabit bilimi marifet değil. Vel mubalatu felâ tubali diyen sözlerdeki mubalat ne madese? Ettehemmumu bifavati şey'i min haythu favatuhu diyen cahaya buluş gerekiyor. Hop, tehemmum yani mubolat degan nima degani siz biz beparvo qaragin parvo qilmagin dediga parvo nima demoqchi. Bu yerda mubolat nima desa mubolat bir narsani qo'ldan chiqqaniga tashvish qilish. O'sha narsani qo'ldan chiqqanidan ba'zida bir narsani qo'ldan chiqqaniga tashvish qilish. U qo'ldan chiqqani uchun emas. Boshqa sababdan. O'shuning uchun bu yerde o'sha haysiyatni ta'kidlab qo'yish kerakki, ya'ni bir narsaga qo'ldan chiqqaniga tashvish qilish, shunga bir g'am chekish, masalan pulingiz yo'qoldi. Pulingiz yo'qolganiga. Ayni yo'qolgan e'tibordan. Yo'q, yo'qolgan e'tibordan emas, siz boshqa e'tibordan g'am chekishingiz mumkin. Pul yo'qolganiga emas. Pul yo'qolgan o'zi asli. Lekin pul yo'qolganiga emas. Masalan o'sha pulni o'g'irlagan odam gunohkor bo'ldi deb g'am chekishingiz mumkin. Pul yo'qolganiga emas. Imom Navaviyni poyabzallarining bittasi o'g'ri o'g'irlab ketdi. Sallalarini. Sallalarini o'g'irlab ketdi masjidda. Qochyaptiki o'g'irlar. Yerga yapishgan o'g'ri ekan deb ham salla ham o'g'irladim. O'g'irlab qochib ketyapsa Imom Navaviy, "Ao birodar, to'xta!" desa to'xtamasmish. Aytalmishki, "Aytinglar unga men halol qildim, o'zini mulki berdim, hadya qildim" dermiş. Biz birodarim harom yeb qolmasin deyapti. Birodarim harom yeb qolmasin deb, halol qildim, eshitmasi yo'ndagilik borib aytinglar, halol qildim. O'g'irlab qochyapman deb o'ylamasin, menni hadya deb qabul qilsin. To'yinki qabul qilmasin men hadya, chunki hadyaning sharti qarshi tomon qabul qilish kerak. Qabul qildim deb rozi bo'lish kerak-da u. Eshitirib qo'yinglar, u rozi bo'lib qo'ysinki yekan harom bo'lmasin. O'g'irladi, o'g'irlashga mayli. Lekin hozir men norozi bo'lsam, buni harom yegan bo'ladi. Men unga
halol qilib qo'ydim, hadya qildim unga, aytib qo'yinglar, to'yinki halol yesin. Ana sallan yo'qolganiga g'am chekmayapti u odam. Birodarini harom yeyishdan g'am chekyapti. Qo'lingizdan bir narsa kelsa, ketgani e'tibordan g'am chekishingiz noto'g'ri. Boshqa e'tibordan g'am chekish mumkin. Bu ham aytayapti, aytayotgani tahammum degani shu tashvishlanish, qo'ldan ketganiga qo'ldan ketgani e'tibordan tashvishlanish. Bu kishi endi yuqorida o'tgan hikmatdagi so'zlarni kalima kalima har bittasini o'zini alohida ma'nosini, sharhini, ta'rifini aytdilar. Bu yerda. Demak, yuqoridagi so'zni shunday yechib aytamiz. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bu kishi nozirni kalimalarga bergan ta'rifidan hikmatni qaytadan kalimalarini yoyib o'qish mumkin. Yaxshiroq tushunish bo'ladi shunda. Agar Alloh subhanahu va taolo o'zini qalbingda o'zgarmas ilm bilan tanishing uchun senga bir eshikni ochsa, modam o'sha ma'rifat bor ekan, amaling kam bo'lsa, bunga qo'ldan chiqqaniga amal kamayib qolib, ko'pgina amal qo'lingdan ketganiga, o'sha e'tibordan qo'limdan amal ketib qoldi, ko'p namoz o'qiyapman, ko'p sadaqa qila olmayapman deb tashvish qilma deb aytgan bo'ladilar shunda. Shuningdek illa va huwa yurid an yata'arrafa ilayk degani senga, sendan, sening uni tanishingni istayapti degani bo'ladi. Sendan uni o'zgarmas qalbingga joylanadigan ilm bilan, ma'rifat bilan tanishingni istayapti u. Shuning uchun senga o'shandek o'zini tanitish uchun bir eshik ochgan bo'ldi u. Alloh subhanahu va taolo degani bo'ladi. Aytadilarki, qultu idza tajalla lakal haqqu ta'ala bismihil jalil au bismihil qahhar wa fataha laka minha baban wa wijhatan lita'rifahu minha. Agar Alloh subhanahu va taolo haq taolo o'zining jalil ismi bilan yoki qahhar ismi bilan senga tajalli qilsa, ya'ni qahhorligini senga ko'rsatsa, jalilligini senga ko'rsatsa degani. Alloh taolo tajalli qildi degani shu degani. Ya'ni Alloh taolo mehribonligini ko'rsatdi menga desa, Alloh banda falonchi falonchiga zulm qildi, Xudo uni jazosini berdi, adolatini ko'rsatdi deysiz-a? Ashib ko'rsatdi, bildirib qo'ydi degan narsa shu tajalli shu. Agar Alloh senga jalil ismi bilan tajalli qilgan bo'lsa, jalillik ulug'vorlik, ustunlik. Ustunlik ulug'vorligi bilan qahhorligi, qahr beshafqatli emas, qahr hukmini o'tkazish. Qahhorligi hukmini o'tkazuvchiligi bilan, yoyinki ulug'vorligi va ustunligi bilan senga agar tajalli qilsa, ya'ni senga Alloh taolo o'zining bandalarini orasidan ustidan hukmini o'tkazuvchi ekanini ko'rsatib qo'ysa senga. Va ana shu fataha laka minha degani, endi minha degani zamir minhu demoqchi o'zi, ya'ni bundan, tajallidan senga eshik ochgan bo'lsa yoki ma'rifatdan senga eshik ochgan bo'lsa, minhani ma'rifatga qaytaramiz, bu gapda kelmagan bo'lsa ham yuqorini e'tiboridan, ma'rifatdan senga eshik ochgan bo'lsa, vijha ya'ni bir jabha ochgan bo'lsa senga, toyinki o'sha orqali uni tanishing uchun shunday bir eshik ochgan bo'lsa, fa'lan bilginki annalloha ta'ala qad i'tana bik, Alloh senga e'tibor qaratyapti ekan, Allohning inoyatida ekansan, va arada an yajtabiyaka liqurbihi, o'ziga yaqin bo'lishing uchun seni tanlab olishni istabdi, va yastafiyaka lihadratihi, o'zining huzuriga seni saralanganlar qatorida olishni istabdi. Faltazimil adaba ma'ahu birrido va taslim, shunday bo'lsa sen Alloh subhanahu va taologa nisbatan odobni saqla, nima bilan? Rozi bo'lib, taslim bo'lib. Nimaga rozi bo'lib, taslim bo'lib? Chunki qahhorlik, jalillik sifatlari nima bilan bandaga tajalli bo'ladi? Bandaga yoqmaydigan narsa bilan. Kishilarga kenglik keltiruvchi,
ularga muloyimli, muloyim, munosib narsalarni keltiruvchi sifatlarni jamoli sifatlar deydi. Go'zallik sifatlari. Bandalarga Allohning qudratini, quvvatini, ularning ustidan hukmronligini, ularning ojizligini ko'rsatuvchi. Ularga gohida muloyim bo'lmagan, ularning istaklariga qarshi bo'lgan narsalarni zohir qiluvchi sifatlarini jaloli sifatlar deydi. Masalan, farzand berdi sizga, jamoli sifatdan. Farzandingiz oldi go'zallikda, jaloli sifatdan. Sog'lik berdi, jamoli sifatlardan. Dard berdi, jaloli sifatlardan. Jalilligi bilan qahhorligi bilan degani, demak sizga siz istamagan narsa kelishi mumkin yoki siz istamagan narsa kelishi mumkin yoki sizga muloyim bo'lmagan narsa kelishi mumkin, munosib bo'lmagan. Ya'ni sizga yoqimli bo'lmagan. Ana shu paytda sabr va taslim bilan Allohning huzurida odobni kelishtir. Norozi bo'lmagan. Nima uchun? Va qabilhu bil farhi va surur. Nafaqat rozi taslim bo'l, balki xursandchilik, surur bilan kutib ol. O'sha tajallisini. ولا تبالي بما يفوتك بها معها من الاعمال البدنيه انا شو مصيبه سبب لي عمل بدني عمللردن biror narsa qo'lingdan ketgan bo'lsa unga e'tibor qilma demak agar tahajjud o'qiy olmay qoldingiz dard tufayli o'qishni istayapsiz o'qirdingiz dard keldi o'qiy olmay qoldingiz 5 marta jamoatga qatnardingiz oyog'ingiz sindi, qatnamay qoldingiz. Uzoq sajda qilardingiz. Davlani kasali keldi, uzoq sajda qila olmay qoldingiz, masalan, ko'zda. Misol uchun. Siz oldindan shu amallarni qilib kelayotgan bo'lsangiz, o'sha amalingizga shunaqa bir musibatdan to'siq keldi. Rozi bo'lib, taslim bo'lib qabul qiling. Sajda qilardim, qila olmay qoldim deb turib g'am chekma. Modomiki Alloh taolodan kelgan bo'lsa shu narsa o'zini tanitish uchun kelgan bo'ladi. Nima uchun bu yerda yana bitta gap bor, ma'nosi shuki, sizni o'sha amaldan to'sayotgan narsa ixtiyoringizdan tashqari o'shunday musibat bo'lganda, to'siq bo'lganda bu gap aytiladi. Lekin dangasalikdan bo'lsa-chi, be'tiborlikdan bo'lsa-chi, musibat kelmay turib bo'lsa-chi, u odamga emas bu gaplar. U odamniki ayb u. Uniki ixtiyori bilan o'zi u tahajjud tarqilyapti. O'zi ixtiyori bilan sadaqa qilmasdan qabullik, baxillik qilib yuribdi. Yo'q, bu yerda aytilayotgan narsa kishi solih amallarni qilar edi va qilishda davom etar edi va qilgisi kelyapti, ammo to'siq kelib qoldi. O'sha odamga mana bu to'siqdan, musibatdan zadalanmagin. Balki buni taslim bo'lib, rozi bo'lib, balki xursand bo'lib kutib ol. Badaniy amallar deganlarining boisi odatda bu to'siqlar zohirda bo'ladi. Qalbga to'siq kelmaydi. Qalbiy amallar doim yo'l ochiq. Badaniy amallarga keladi to'siq. Va badaniy amal deb ta'kidlab qo'yayotganlari bu musibatlar seni badaniy amalingni kamayishiga olib kelishi mumkin, ammo qalbiy amalingga ta'sir qilmaydi. U davom etaverasan uni qanday bo'lsa. Balki u ziyoda bo'ladi bu bilan, musibat bilan. O'shaning uchun qalbiy amalni bir lahzasi badaniy amalni 100 yilligidan yaxshi deyiladi. Badaniy amaldan qalbiy amalni martabasi juda katta miqdorda baland bo'ladi. Juda beqiyos. O'shaning uchun badaniy amaling kamayib qolayotgan bo'lsa, undan g'am chekma. Chunki Alloh seni qalbiy amalda yuksaltiryapti hozir bu bilan. Taslim bo'lgin, rozi bo'lgin, xursand bo'lgin balki. Fa innama hiya wasilatun lil a'malil qalbiyya. Endi badaniy amallar o'zi asli nima uchun joriy qilinuvdi? Qalbiy amalni izhor qilish uchun edi. Qalbiy amalga vosita sifatida joriy qilingan edi. Vosita o'rtadan ketib maqsad hosil bo'lgan bo'lsa hech g'am chiqib qolmasiz kerak bunda. Masalan, sajda qilasiz, boshingizni yerga qo'yasiz. Nima uchun? Alloh taologa taslim bo'lganingizni ifoda qilish uchun. Allohga taslim bo'lish, Allohning hukmiga rozi bo'lish bu rozilik, taslimlik qalbning xususiyati, qalbning amali. Sajda shuni ifodalash uchun vosita xolos.
Agar siz qalbingizda Allohning hukmiga taslimlik yo'q, ertalabdan kechgacha peshonangiz yerda yotsin, sajda e'tiborga o'tmaydi. Bu amallar hammasi zohiriy badaniy amallar. Yoki zakot beryapsiz masalan. Nimani ifodalayapti? Yoki sadaqa qilyapsiz? Nimani ifodalayapti? Qalbingizda Allohga bo'lgan muhabbat bor, shu muhabbat shu qadarki o'zingiz yaxshi ko'rgan mol dunyodan kechib olasiz uni oldida. İfadeler için sadaka çıkarırsın, mal verirsin. Lekin siz onu bakıl demesler için kılıyken bu sesi. Demek hali ibadet manası yok. Üçüncü kabul bu muydu? Demek aslı Allah bendeden talep kılgen narsası kalp ibadet. Ama onun ifadesini bedeni ameller bilen kılmadı. Bedeni ameller kalpdeki narsani ifadeleşke vasıtadır. Hudu ki Bolangizni olib o'pkanday gap. O'pish nima u? Labni tanaga tekizishdan iborat. Zohirda mohiyati shu. Lekin siz nimani ifodalamoqchisiz? Labingizni ishqamoqchisiz xolos? Yo'q. Siz bolaga bo'lgan mehrni ifodalamoqchisiz. O'sh mehr yo'qsa-chi, labni tekizganning qizig'i bormi, ahamiyati bormi? Ahamiyati yo'q. Badaniy amallar ham xuddi siz bolangizga yoki onangizga qo'lini o'pyapsiz. Onangizga bo'lgan ehtiromni va muhabbatni izhor qilyapsiz. O'shani izhori uchun tanangiz harakatlanyapti. Badaniy amallar ham asl qalbdagi ibodatni izhori uchun joriy qilingan. O'shuncha aytayaptilarki, aslida badaniy amallar, badaniy amal kamayib qolsa xavotir olma, chunki ular o'zi asli qalbiy amalning vasilasi xolos, vositasi xolos ular. Fa innahu ma fataha hadha al-bab illa wa huwa yuridu an yarfa'a baynaka wa baynahu al-hijab. Chunki nimaga g'am chiqib chekmayin amalim kamayib qolsa desa, chunki Alloh taolo senga shu o'zini tanitish eshigini ochibdimi? Demak, sen bilan uni o'rtasini to'sib turgan pardalarni ko'tarmoqchi. Musibatlarda, ana shunday to'siqlarda, mashaqqatlarda bu shaxs darajasida bo'lsin. Jamiyat darajasida bo'lsin. Ummat darajasida bo'lsin. Musibatlarda bu yerda Alloh o'zini tanitishdayapti, deyapti. Qanaqa tanitish u, nima u? Birinchidan bandaga o'zini ojizligini tanitadi. Robbiga muhtojligini tanitadi. Va bandaga Alloh subhanahu va taolodan boshqa hech kim yordam bera olmasligini o'rgatadi. Bu Alloh taolada hamma kamol sifatlari borligi va hamma narsaga qodirligini ko'rsatadi. Va tasarruf yolg'iz o'zini izmidaligini ko'rsatadi. Qur'on Karimda kelgan bu narsalar. Lekin banda uni qalbi bilan ma'rifatini hosil qila olmaydi, illa musibatda hosil qiladi. Masalan Alloh taolo o'zi aytgan: "Ma asaba min musibatin", ya'ni boshqa bir, masalan, "Wala yablunna bulwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'". Sizlarni sinaymiz degan. Alloh sinaydi degan gapni o'qiganmiz. Shuningdek, "Wa huval qohiru fawqa 'ibadi", Alloh bandalarining ustidan hukmini o'tkazadi degan oyatni o'qigansiz. Shuningdek, "La yamlikuna shay'an", biror narsani, biror narsaga ega, "La yamlikuna naf'an wala darran", Allohdan boshqa birortasi na naf, na zarar keltira olmaydi Allohning iznisiz. Yoki hadis sharifda, "Butun ummat jamlanib senga manfaat keltirmoqchi bo'lsa, Alloh bitganidan boshqa bo'lmaydi. Butun ummat to'planib senga ziyon keltirmoqchi bo'lsa, Alloh bitganidan boshqa bo'lmaydi." Bularni o'qigansiz. Lekin musibatga tushgan paytda qaranglar. Kimlargadir ilinj tug'iladi. Falonchiga aytaymikin, pistonchini qilamikin, falonchi yordam beramikin? Demak, sizda ana haligi oyatdan kelgan xabar ma'rifatga aylanmagan qalbingizda. Chunki qalbingiz boshqaga yuzlanyapti Allohdan. Allohga yuzlanib turib sabab sifatida qarasangiz mayli. Lekin birinchi o'rinda boshqaga yuzlanyapti. Pulga yuzlanyapti. Masalan, boshingizga bir ish tushsa, pul bilan hal qilaman deyapsiz. Birinchi o'rinda. Hayolingizga pul kelyapti. Zarar beruvchi ham, naf beruvchi ham Alloh degan e'tiqod bor edi. Qachonlardir eshitgansiz, o'qigansiz. Lekin ma'rifatga aylanmagan, aqidaga aylanmagan. Shuning uchun hayolingizga birinchi bo'lib Alloh kelmayapti. Falonchi voya kes kelyapti yoki falonchi pulingiz kelyapti. Musibatni daf qilishga masalan. Yo'inki doktorga, masalan, kasal bo'ldi otangiz. Aytgan pulini beraman, tuzat deyapsiz doktorga. Alloh esdan chiqqan holda. Yo'inki ko'p pul bersam tuzalib ketadi deb o'ylaysiz. Pulingizga ishonyapsiz. Yo'inki eng zo'r doktor topib ketyapsiz.
doktor gülsen yapsın. Yani ki ularını kolu da, özünü kolu da, ularını yani kudreti de otanızı saklayıp kalışke imkan var dek, kara yapsız. Allah hazır diyen itikadız var da, lakin marifat gelmem ki, akide gelmem ki. O bir kulak hakirgen, ötüketken halas. Ana kaçan ki siz uçuna kadar kıptırgen payetizde, kütken caizden netice kemiydi. İltimas dünya adamız yardım vermeydi. Pul birsiz. O'tmaydi polis. Doktorni zo'rni olib kelas, kasal og'irlashaveradi. O'sha paytda Allohning aytganidan boshqa bo'lmas ekan degan aqida qalbingizga o'rnaydi endi. U pul, pul, mol, bu mansab, pansab hammasi birortasi yordam bermas ekan. Alloh yordam bermasa degan narsa ana endi o'rnaydi. Mana shu ma'rifat shu. Sizga ana shu ma'rifatni o'zini shu qudratini tanitib qo'yish uchun, sizni ojizligingizni ko'rsatish uchun Allah'a muhtaçlığınızı kürsetiş için. Başkalar hem, Allah'dan başka birer kişi sizge yardım beri almasını, Allah Teala'nın şu ayetlerini, tatbikini sizge uzu tatbikini kürsetip koyar. O şende siz haliki ayetlerde işitken, hadislerde okuyanlar siz, bir kulağınızda otkütken bula diyor, akideki aylanmagen bula diyor, mene indi akideki aylanıp, mene indi marifat hasıl olur. Bu nimani ko'rsatadi? Sizga musibatni berishda Alloh sizga o'zini tanitayotganini ko'rsatadi. Madam shu ma'rifat hosil bo'lyaptimi? Shu ma'rifat hosil bo'lar ekan, buni hosil bo'lishi uchun sizda o'sha dard paydo bo'lib, u dard tufayli amal kamayib qo'ygan bo'lsa, xavotirlanmang. U amallardan o'zi asli maqsad mana shu ma'rifatga erishishdi o'zi asli. Allohni shunday tanishdi o'zi asli. Mana shu qalb ibodatidir asli. Taslim bo'lish va Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanış, onge taslim buluş, kalp ibadetleriydi. Oysa asla Allah benden talak uyan nesiller. O zahirdeki ameller çünkü vesileydi. O vesile bilen yetenmediyiz. Allah bana indi başka işi bilen sizi, başka yol bilen uzayet kısıp koyadı. O yüzden şimdi madem sizi maksat ketkez yaptın mı? Talak uyan nge marifet ki. Şimdi siz vasıta bugünlerse o tüfeli koldan çıkan bosa hava turamayın. O uzak yol akını sizce kıskartırıp verdi. Uzak yıllarda hasıl kılardınız o şey ibadetinden bunu. Sizce onu kısa fırsatta şu marifatını yetkizdi olsun. Hıcabını kötergeni şu. أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ التَّعَرُّفَاتِ الْجَلَالِيَّ هُوَ الَّذِي أَوْرَدَهَا عَلَيْكِ لِتَكُونَ عَلَيْهِ وَارِدًا Bilmeysemmiki ta'arruflar. Yani Allah'ını tanıtış üçün kelgen ana şunday Allah'ın senge yüzlenişleri. Celali ta'arrufatlar. Yukarıda etkenimizdeki. Çünkü kişi cemali sıfatlardan köpünce tanıyor olmaydı. Rızkızı keyin kıp dursun da, hemen etkeniz hasılıp dursun da, gururge ketip hemen arasında zor, Allah unutup koyarız. Galiben. O nimette o yüzden körüp kalırız. Balik bir çekene mihnet gelin yok, bu çekene akıl işletkenmez. Ben benim de kası yok diye varız. Anca bunca işte. Bu mendeki ilimme anca buncası. Hasıl kılamayız diye koyarız. O yüzden görüştü başlayısınız. Cemali sıfatlar diye bende gâhıda cemali sıfatlardan Allah'ın tanıyor olmaya kaldı. O şu bölüm bölge Allah'ın celali sıfatları hem varlığını unutup koyar. Şimdi o celali sıfatlarını tanışı için bende de yani şimdi celali taarrufatlar yüzeye geliş gerek. Şimdi bir tarlikler onge ruhbara buluş gerek burada. Bilmeysen mi ki celali taarrufatlar ana şu narsalar Allah senge keltirgen nerselerdir, irat kılgen, çürgen nerselerdir ki Allah'ın huzuruna oşa arkali kirgin. Oşa eşiği arkali Allah'ın huzuruna kiresen. Allah yetişesen degen yani. Amma vel a'malel bedeniyye ente muhdiha iley. Litekune ileyhi biha vasilen. Bedeni ameller bulsa sen ularını Allah'a hediye kıl yapsan, tartık kıl yapsan. Taqdim qilyapsan, o'sha amallar tufayli Allohga yetish uchun. Bandan menga nafil ibodatlar bilan yaqin bo'ladi dedim Alloh. Sen o'sha amallar bilan Allohga vosil bo'lmoqchisan. Bu kishi varid so'zi bilan vosil so'zini alohida ishlatyaptilarki, varada degani ma'lum vaqtda kirishni aytadi, yetib kirishni aytadi. Yetib kelish yoki kirishni aytadi. Vosillik ham yetishish. Lekin varidlik vosillikdan tez bo'ladi. O'shaning uchun kelesi ham Allah'a yetişir. Lekin varidlik manası vasıllikden köyde tezrak.
go'yanki. O'shanga varid so'zini ishlatyaptilar oldingi yetishuvga. Badaniy amallar sen Allohga hadya qiladigan narsalar. Ta'rufotlar bo'lsa Alloh senga keltiradigan narsalar. Ya'ni sen Allohga yurib borishing qayda-yu, Alloh seni o'ziga tortishi qayda. Seni yetib boraman, yetib borishdagi kuching qancha? Allohni o'ziga tortishdagi kuch qancha? Bir-biriga qiyos qilib bo'lmaydigan farqi bor. Endi banda amalni hadya qiladi deb hadya so'zini ishlatayotganlari nimaga? Hadya odatda hadya qilinmish tomonni ko'nglini ko'tarish uchun, uni muhabbatini hosil qilish uchun beriladigan ato bo'ladi. Amal Alloh taolo tomoniga bandani hadyasi deyilayotgani Alloh unga muhtoj bo'lganidan emas. Odatda hadya nima uchun qilasiz? Masalan, otangizga hadya qilasiz nima uchun? Otangiz muhtoj bo'lgani uchun emas. Odatda sadaqot muhtojga qilinadi. Hadya ko'ngil olishga qilinadi. Demak, siz hadya bilan nimadir o'tkazib qo'ymoqchi emassiz. Hadyaning ma'nosida nimadir hosil qilmoqchisiz. Masalan, otaning muhabbatini, duosini, ko'nglini hosil qilmoqchisiz. Shuning uchun hadya so'zini ishlatyapti. Ya'ni siz amallarni taqdim qilishdan murod Alloh taologa bir narsani o'tkazib qo'yish emas, chunki Alloh taologa kerak emas amal, bandan amal. Lekin Allohdan siz muhabbatini, karamini, fazlini talab qilib, o'shanga vosita bo'lsin deb hadya qilyapsiz amallarni. Amalingiz hadya deb atalayotgan Allohdan nima narsa istayotganingiz e'tiborida. Endi siz sizda hadya qilishingiz qayda-yu, Alloh taoloning atosi qayda? Sizi Allohga yugurishingiz qayda-yu, Allohni sizni o'ziga ko'tarishi qayda? Demoqchi bo'ladilar. Va farqun kabirun bayna ma tuhdihi anta min al-a'malil madkhulati wal ahvalil ma'lula va bayna ma yuriduhu alayka al-haq ta'ala min tuhafil ma'arifir robbaniyya wal ulumil ladunniyya. Endi juda katta farq bor. Sen Allohga taqdim qilayotgan madhul amallar, madhul degani sof bo'lmagan amallar, aralash-quralash. Namoz o'qiysiz, xushusi yarmida bor, yarmida yo'q, yoki hammasida yo'q. Sajda qilasiz, xayolingiz boshqa yerda. Qur'on o'qiysiz, ko'ngliz boshqa yerda. Sadaqa qilasiz, riyo aralashadi, yoki o'zingizni zo'r sahiyman deb maqtab qo'yasiz ichingizda bo'lsa ham. Amallarimizni ko'pi shunaqangi madhula degani kir bo'ladi. Orasiga bir narsa kirib qo'yamiz, sof bo'lmaydi. Aralash-quralash bo'ladi. Bir narsalar aralashib qoladi, riyomi, ujubmi, sum'ami, nimadir aralashadi. Ahvalul ma'lula degani ham shu, kasal hollar, ya'ni amalni qilayotganingizda amalingizga aralashyapti. Amalni amalga putur yetkazadigan narsalar. Holingiz, qalbingizda ham illat bor. Allohga ixlos taqdim qilyapsiz o'zingizcha, muhabbat taqdim qilyapsiz. Tagida illati bor. Ya'ni ne'mat berib turgan paytda muhabbat qilyapsizmi ham masalan? Ne'mat bergani uchungina masalan. Robbingiz bo'lgan uchun emas. Demak, muhabbat taqdim qilayotgan qalb amallaringizda ham o'zingizcha bir narsa qilaman desangiz, o'shancha kirlik yotibdi uning ichida. Illat yotibdi. Siz taqdim qilayotgan nuqsonli amallar, aralash-quralash amallar va kirlik aralashgan qalb amallaringiz qayda yo'q. Alloh subhanahu va taolo tomonidan to'g'ridan to'g'ri kelgan ma'rifat tuhfalari yo'q, rabboniy ma'rifat tuhfalari yo'q, laduniy ilmlar qayerda? Albatta orasida katta farq bor. Alloh taolo tomonidan kelgani pok bo'ladi, muqaddas bo'ladi, beg'illig'ash bo'ladi. Banda tomonidan sodir bo'lgani kamchilik bilan bo'ladi, noqis bo'ladi, aralash-quralash bo'ladi baribir. Ikkalasining orasida katta farq bor. Demak, siz aralash-quralash bo'lib turgan va botiniy holati ham sog'lom bo'lmagan amallaringiz to'xtab qolganidan g'am chekmang. Modam Alloh sizga bevosita o'zi tomonidan eshigini ochib, qalbingiz bilan uni o'rtasidagi pardani o'zi ko'tarib turgan bo'lsa, o'zi tomonidan ma'rifat kelayotgan bo'lsa, ularga aralash-quralash narsani yo'qolganiga xavotir olmangki, modomiki mana bunday sof ma'rifat sizga kelib turgan bo'lsa. Fatib nafsaka ayyuhal murid
بما ينزل عليك من هذه التعرفات الجلالية والنوازل القهرية. فطب نفسا كملين خوش بوسن ديگن اي مريد الله سبحانه وتعالى سنگ انا شندي جلالي تعرفاتلارını özünü tanıtuvchi tecelliyatlarını celali tecelliyatlarını senga tushirib turgan bo'lsa va o'zini qahhorligini ko'rsatuvchi musibatlarni berib turgan bo'lsa bundan ko'ngling shod bo'laversin. Xursand bo'l. Va mislu zalik kal amrodi val awja'i val shada'idi val ahval. Bunga misol tariqasida aytishimiz mumkin kasalliklar, og'riqlar, qiyinchiliklar, qo'rquvlar va kullu ma yasqulu ala an-nafs. Nafsga yoqmaydigan, unga azor beradigan, unga og'riq beradigan narsalar hammasi kiradi. Masalan, kambag'allikka o'xshaydi yoki xorlik, aziyat, odamlardan yetadigan aziyatlar bor, azorlar bor. Va bundan boshqa nafs yomon ko'radigan narsalar bor. Bularni hammasi va kullu ma yunzilu bika min hadhihi al-umur fa hiya ni'amun. Mana shu narsalarning hammasi ne'matdir. Kambag'allik ham ne'mat. Birovdan senga bir haqorat yetsa, u ham ne'mat. Qalbingga azor berayotgan bo'lsa, u ham ne'mat. Senga nafsingni xorligini ko'rsatadi. Bosh ko'p ne'mat, bular hammasi ne'mat. Katta ne'mat bo'lganda ham. Va mawahibu ghazira. Juda ham mo'l bir mavhiba atolardir. تدل على قوة صدقك إذ بقدر ما يعلو ما يعظم الصدق يعظم التعرف. Manabu narsalar musibatlar seni sodiqligingni quvvatiga dalolat qiladi. Chunki sodiqlikning buyukligi qadar ta'arruf kattalashib boradi. Alloh taoloning o'zini tanitish uchun yuboradigan musibatlari kattayib boradi. Ashaddukum bala'an al-anbiya'u fal-amsalu fal-amsalu didlar rasul akram alayhi salatu vasalam. Payg'ambarlar odamlarning eng ko'p baloga musibatga uchraydiganlari payg'ambarlar bo'ladi. Keyin ulardan keyingi darajadagilar, keyin ulardan keyingilar. Fal-amsalu fal-amsal degani ulardan keyingi eng afzallar. Anbiyolardan keyin eng ko'p musibat ko'radiganlar. Ulardan keyingi eng afzallar, ulardan keyingi o'rinda eng ko'p musibat ko'radigan bo'ladi. Vasidqu matbu'un siddiqlik payg'ambarlikka tobelik tobedir. Payg'ambarlar ko'p musibat ko'rar ekanmi, siddiqlar ham ko'p musibat ko'radi. Chunki siddiqlik payg'ambarlikka tobe. Va idza aradallohu ta'ala an yatwiya masafatal bu'd min baynahu va bayna 'abdihi سلط عليه البلاء حتى إذا تخلص وتشحر صلح للحضرة. خشان كي الله سبحانه وتعالى بند بلن أذن أرتس ديك مسافنا قسكرت المخشب وسا ونجا بلالرن باشي صلاة ونجا باشي بلالرن صلاة تاين كي او تازلنب باقلنب tashahhara degani yaxshi bo'lib, ya'ni darddan tuzalib, ya'ni qalbi darddan tuzalganda solahalil hadrati Alloh taoloning huzuriga kirishga salohiyatli endi yaraydigan bo'ladi. Go'yanki kama tusaffal fiddatu waz-zahab bin-nar litasluha li khizanatil malik. Podshohlarni xazinalarida saqlanishga arziydigan bir tilla kumushga aylanishi uchun tillakumush o'tga tushgani kabi. Va mazalati shuyukh wal arifun yafrahuna bi hadhihi an-nawazil wa yasta'iduna laha fi kasb al-mawahib. Ulug' mashayixlar va oriflar haligacha mana shunday musibatlar kelishini xursandchilik bilan qarshi oladilar. Unga o'zlarini tayyorlab turadilarki o'sha holatlarda bir Allohdan atolarini hosil qilib olish uchun. Va kana shayxu shuyuxina sayyidi Ali al-Imroni radhiyallohu anhu
يسميها ليلة القدر ويقول كل الحيزة هي ليلة القدر، هي ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر. Bizi şeyhlerimizi şeyh bugün Ali İbrani aleyhisselam'a aytardılar ki bana şu keçe, bana şu ne musibet kelgen keçenin kadir keçesi derdiler. Ve kullul hayza hiye leyletul kadr. Her kanda şu ne musibet kelgen peyt kadir keçesi ki min aydan afzal bula. Kadir keçesi de min aylık ibadetten afzal ibadetini hasıl kılış mümkün acı sevabına. Bana bu musibet kelgen küllerde hem ming oyda topolmaydigan ibodat bilan topolmaydigan martabani topolsa bo'ladi derkanlar. Nimaga desa, vazalika li ajli ma yajtanihi al-abdu minha min a'mali al-qulubi allati az-zarratu minha afdalu min amsali al-jibali min a'mali al-jawarih. Nima uchun shunday xursa shuga paytardilar qadr kechasi derdilar? Chunki banda bu musibetlerden kalbinde hasıl kıladigen kalp amelleri var ki bu kalp amellerinin zerresi azalarının amellerini toğlar içerisinden afzal bulur. Ve kad kultu fi zelike beyteyni. Bu doğruda ben iki beyt etken ben. Ular İzâ tarakat bâbi mined dehri fâkatun fetehtu lehâ bâbel meserreti vel bişri وقلت لها أهلا وسهلا ومرحبا فوقتك عندي أحظى من ليلة القدر. قشم كي منين إشي جمنا دور تقاضى صبلان بركان بغلك قاقسة مختاجنك من إشي جمنا قاقسة ونجا من خرسانشلك بلان خشنودلك بلان إشكنا أشبرما ونجا يتمنى كي خشكلدين مرحبا مرحبا seni meni aldığımda buluşayım menge kadir keçesinden köre sir nesibarak kadir keçesinden köre senden köpürağman ahmet ve nesibi alemen deyip eytemen deyip ve alem enne hâzihi ta'rufat el celaliyye hiye ihtibarun minel haqqi ve mi'yarun linnâs ve biha tu'raful fiddatu ve zahab minel nuhas fekethirun minel mudda'ine yuzhiruna على ألسنتهم المعرفة واليقين فإذا وردت عليهم عواصف رياح الأقدار ألقتهم في مهاوى القنط والإنكار من ادعى ما ليس فيه فضحته شواهد الامتحان Bilgin ki dediler, mana şu taarrufatlar Allah Teala özünü tanıtış için bildirip koyuş için belirleyen musibetler, celali taarrufatlar, Allah Subhanahu ve Teala tamamından bendelerge bir sınavdır ve bendelerine ölçep belirleyen meyyardır. Kumuş ve tılla misten şunda acilaydı. Köpünçe o'zida iymonni, islomni da'vo qiluvchi yoki Allohga yaqinlikni da'vo qiluvchilar bo'ladi. Ular tillarida ma'rifat va yaqinni tillarida gapirib bong uradilar. Xuddi ma'rifat egasidek, yaqin egasidek ko'rsatildilar o'zlarini. Ma'rifatdan gapiradilar, yaqindan gapiradilar. Qachonki ularga qazo va qadar shamollaridan bir to'fon kelsa, ularni noumidlik va inkor jarliklariga uloqtirib tashlaydi. Ya'ni ularga musibat kelgan paytda chidolmay qolishadi. Duo qiluvdim, qani qabul bo'lmadi-yu. Shuncha ibodat qildim, qay ketdi. Shuncha sahobat qiluvdim, nimaga men bankrot bo'laman? Shuncha ilm o'qitganman, nimaga men kasal bo'laman? Shuncha odamlarga yordam qilganman, nimaga menga musibat? Nimaga palonchilarga xizmat qilganman, bolamdan ko'rmayapman? Va hokazo. Shunga o'xshagan qazo va qadardan ularga yoqmagan bir narsa kelgan paytda Allohdan noumidlikka tushishga, Allohni sifatlarini inkor qilishga o'tadilar. Va'dalarini xilof qilgandek va'dasiga inkor qilishga o'tadilar. Alloh saqlasin.
Kimniki agar, kimniki agar o'zida bo'lmagan narsani da'vo qilsa, imtihon guvohliklari uni aslini ochib qo'yadi. Shuning uchun Hazrati Junayd aytgan ekanlarki, "Al-ilmu an ta'rifa rabbak va la ta'du va qadrak." O'ta zo'r gap. İlim nima desa, Rabbingni tanishing, haddingdan oshmasligi. Rabbingni tanishing, haddingni bilishing. Şu ilimdir. Degan ekanlar İmom Junayd. Shuncha Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'p marta aytgan: "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Odamlar iymon keltirdik desa-yu, shu bo'yi sinovga olinmasdan o'ziga tashab qo'yiladi deb o'ylashadim. Yo'q, va laqad fatanna allazina min qablihim. Ulardan oldingilarni ham sinaganmiz. Fala ya'lamanna Allohu allazina sadaqu. İmanında sadık bo'lganlarni Allah ajratadi. Ola ya'lamanna al-kazibin, hal yolg'onchilarni ham ajratadi Alloh taolo. Va li yumahhis Allohu allazina amanu. Oranizdan iymon keltirganlarni shahidlarni tanlab olish uchun va ahli iymonni tozalash uchun, saqlash uchun shunday qiladi. Li yamiz Allohu al-khabisa min at-tayyib. Alloh taolo xabis, nopok narsadan pokni ajratadi shunaqa. Sinovlar bilan, musibatlar bilan. Shuning uchun hozirgi kunda ham musulmon yurtlaridami, boshqa yurtlardami musulmonlarga zug'umni ko'rsangiz yoki musibatni ko'rsangiz xavotir olmang. Do'zaxini do'zaxga, jannatini jannatga ajratish uchun sinovlar bu. Inson albatta o'ladi, o'lma iloji yo'q. Modom joni bor, ruhi bormi? Qochib yo'q bo'lib qutulish imkoni yo'q. Yo jannat yo do'zaxga mahkum, iloji yo'q. Ikki ovsam tasini tanlashga majbur. Yo'q bo'lib keta olmaydi. Yerga kirib chirib kelsa, tanasi turpoqqa aylanib kelsa, yo'qib ketsa qaniydi? Iloji yo'q. Modam ruhi bu joni bor ekan. O'sha ruh jon yashaydi keyin. U o'sha boradigan joyini dunyoda tayinlashi kerak. O'sha joylarini har kim tanlab olishi uchun, tayinlab olishi uchun shunday sharoitlar yuzaga keladi. Kimdir mazlum bo'ladi, kimdir zolim bo'ladi. Kimdir yaxshi bo'ladi, kimdir yomon bo'ladi. Kimdir haq bo'ladi, kimdir botil bo'ladi. Har kim o'zining joyini tayinlab olish uchun imkon beriladi. Dunyoning umri qisqa, har qancha bo'lsa ham 100 yil yashasa ham bir lahza degan. Tushga bo'ladi. Inson qabrdan qaytib turganda yoki vafot etgandan keyin hayoti tush kabi. Lam yalbatu illa sa'ata min nahar. Ertalab bir lahza yashagandek bo'ladi inson. Ozgina yashagandek bo'ladi. Bu sizga uzun ko'rinyapti umr. Abadiy hayotga o'tgan paytingizda bu dunyoning hayoti bir lahzaga o'xshaydi. Ne'mati ham bir lahza, musibati ham bir lahza. O'sha bir lahzada jannati jannatga, do'zaxi do'zaxga o'ziga o'zi hukm qilish kerak amali bilan. Alloh shunga imkon beradi. O'shuning uchun o'shanday yoqimsiz holatlar, musibatlar yoki turli zug'umlar, turli adolatsizliklarga duch kelasiz dunyoda. Alloh dunyoni shunaqa yaratgan. Toyinki adolat qaror topishi uchun keyin. Bitta xato qilsanglar azob kelaveradigan bo'lsa, bitta gunoh qilsanglar farishta ushlab qolaveradigan bo'lsa, birovga zulm qilaman deyotgan bo'lsa, darrov bir joy shalib qoladigan bo'lsa, unda hech kim gunoh qilmaydi. U dunyosini olib qolmaydi unda. O'sha kimdir harom yedi, qo'yib beradi. Kimdir halolda kifoyalanib qiynaladi. Kutadi uni. Kimdir halolga sabr qilmasdan haromga qo'l uradi, izn beradi. Allohning iznisiz hech narsa bo'lmaydi. Toyinki u o'ziga o'zi hukm qilsin o'shun bilan. Ya'ni Alloh taolo uni o'ziga o'zi haqli ravishda o'z joyini topishini imkonini berish uchun shunday qiladi. Agar har bitta odamni azoblaydigan bo'lsa, xato qildim jazolaydigan bo'lsa, birovga bir zug'um o'tkazaman desa qo'lini tiyib qo'yadigan bo'lsa, unda dunyoda unda imtihon qolmaydi. Imtihon qo'yib berish bilan bo'ladi. Toyinki haqiqiy imtihon bo'lsin. Shuning uchun siz gohida nimaga yaxshi odam mana dard chekyapti musibatda yoki falonchilar dard chekmaydi ne'matda, nimaga piston yaxshi odamlar shu musibatda deb ko'pincha kishi bir xafa bo'lib qoladi. Yo Alloh taolo dunyoni shunaqa yaratgan o'zi. Kim
nimaga ega bo'lishini dunyoda belgilab olish uchun. Bu hammasi sinov. Hammasi bir lahzalik narsalar, bizga uzun ko'rinadi. Ammo lahzalik narsalar. Mana yoshligimizda biz masalan 50 ga kirishni o'ta katta hayot deb o'ylaganmiz, to'g'rimi? Hozir 50 ga bo'lgan paytimizda bunda orqaga qarasak 3 kunga o'xshayaptimi, 5 kunga o'xshayaptimi? Tirik turib hali, jonimiz chiqmay turib. Ha, jon chiqqanda bundan ham qisqa ko'rinadi. Bunda orqangizga qarasangiz, ko'z yumib ochgandek bo'lasiz. Butun hayotingiz, 80 yillik hayotingiz 80 soniyaga aylanadi. O'shaning uchun faqat lekin yoshligingizda haligi masalan onangizni sut bermasligi ham sizga katta musibat bo'lib ko'rinib ketgan, uzoq kutganga o'xshagansiz. Yoshingiz katta bo'lgan paytda shu 1 soniya, 3 soniya kechikkan ekan, xolos shunga ham dondigan ekanman-da deysiz, to'g'rimi? Ha, vafot etganingizdan keyin ham orqangizdagi musibatlarni ko'rib, ha, shu 20 yilgina azob chekibman xolos u. 20 soniyadek gap ekan u. Sabrsizlik qilibman-da deysizki. Dunyo hayot shunday yaratilgan. Allohni tanigan odam dunyoni shunday tanishi kerak. Musulmonning qarashi bu, u ateist qarashi o'ziga. Xudosizning qarashi o'ziga, bu musulmonning qarashi. Shunaqa ekan, bu dunyodagi adolatsizlik yoki qiyinchilik yoki musibatlar sizga uzun ko'rinmas. Yaxshilarni musibat chekishi siz zada qilmasin. Ular jannatda martaba olishyapti hozir shu musibatdagida. Yomonlarni ustunligi, hukmronligi siz zada qilmasin. Ular do'zaxdan joy tayyorlayapti shu yurishda o'zlariga. Har birini Alloh taolo o'zi hisobini oladi. U ham yetib borgan joyida bir lahza yashagandek bo'ladi. Hamma ko'rgan huzur yo'q bo'ladi. Bu ham yetib borgan joyida o'tgan hayoti bir lahzadek bo'ladi. Hamma musibati yo'q bo'ladi. Hammasi sinov. Ammo kimiki agar yaqindan ma'rifatdan gapirsa-yu, ammo musibat kelganda betoqatlik qiladigan bo'lsa, u ma'rifatdan yaqindan gapirgan gapi yolg'on. O'zi haqidagisi ya'ni. وكان شيخ شيخنا مولاي العربي محمد عربي يعني أيترك النركي العجب كل العجب ممن يطلب معرفة الله ويحرص عليها فإذا تعرف له الحق تعالى هرب منه وأنكر إن كب أجب لنا لي الشكي إن كب أجب لنا لي مطلق أجب لنا لي الشكي. Bir kishi Allohdan Allohning ma'rifatini so'raydi. O'shanga erishishga harislik, o'chlik qiladi. Qachonki Alloh unga o'zini tanitishni istagan paytda undan qochib inkor qilishga o'tadi. Allohning ma'rifati menda ham bo'lsa-yu, qalbimda menda ham yaqin hosil bo'lsa-yu, ma'rifat hosil bo'lsa-yu deydi har qanday musulmon. O'sha hosil bo'lish uchun Alloh musibat bergan paytda Parvardigor qutqar deb dod deyishga o'tadi. Yo, sabr qilsin ozgina. İltica kısın, mayli bir afiyet sorasın. Lekin bey sabirlik bilenmez. Sabır ve razılık bilen soruş gerek. Musibetten para soru orayın. Kelgenige sabır ve razılık bilen. Ve kâne ve kâle şeyhuna el-Buzeydi radıyallahu anhu Buzeydi yeterkenler ki hâzihi ta'arrufatul celaliye alâ telâteti eqsam. Kısmun ukube. Ukubetun ve tard. Peki kısmu ukubetin ve tard. وقسم تأديب وقسم زيادة وترق بوزادية تلكنلر كي الله رحمت قسم أنا شنية جلالي تعرفات لر اوش قسم بولد برنجس اقوبت وقوغن مصيبت كلد أنا شنية جلالي سبت بنا الله تجلق لد اوزدن ازالشترشن اقوبت سبت ده اكنس adab berish, ta'zir berish sifatida. Uchinchisi ziyodalik va taraqqiyot, taraqqi berish sifatida. Ba'zilarga beradi taraqqi uchun, ba'zilarga beradi adabini joyiga keltirish uchun, ta'zirini berib yo'lga solib qo'yish uchun. Ba'zisiga beradi huzuridan bir yo'l qo'yish uchun. Farqini qaydan bilamiz? O'zimizga kelgan musibatni qaysi biridanligini qaydan bilamiz? Bizga uqubat sifatida keldimi? Quvg'in sifatida, uqubat sifatidami? Yoki ta'zir sifatidami? Yoki taraqqi uchunmi? Qaydan bilamiz o'zimizga kelgan musibatni? O'zimizdagi holga qaraymiz. Amma allazi huwa uqubatun va tard fa huwa allazi yusi'ul adab
فيعاقبه الحق تعالى ويجهل فيها فيسخط ويقنط وينكر فيزداد من الله طردا وبعدا. İndi birinci nevi ukubet ve kuvgun manasında kilgen musibet. O nime o? Kaydan bilemiz. O kaç halette oladı? Bende bir beadablik kıladı, bir hata kıladı, günah kıladı Allah ki. Allah keyin unga bir musibetini yubaradı. O bosa bunu bilmeydi. Allah'ın ukubeti de bilmeydi. Ukubeti de biledi. Lekin Allah Ta'ala uzunu tanıtış için, bunu kaytarış için kılıyken bilmeydi. Belki o bu narsanı cahillik kılıp Allah'dan narazı buluşka ötedi. Barıp naumid buluşka ve inkar kılışka ötedi. Bu adam neticede Allah'ın huzurundan bir yolu kuvvetti ki. وَاَمَّا الْقِسْمُ الَّذ۪ي هُوَ تَأْد۪يبٌ فَهُوَ الَّذ۪ي يُس۪يءُ الْأَدَبِ فَيُؤَد۪يبُهُ الْحَقُّ تَعَالَى فَيَعْرِفُهُ ف۪يهَا لِسُوءِ أَدَبِهِ وَيَنْهَضُ مِنْ غَفْلَتِهِ فَهِيَ فِي حَقِّهِ نِعْمَةٌ فِي مَظْهَرِ النِّقْمَةِ. Şimdi ikinci tür, adab veriş için, tazirini verip yolga sap koyuş için buladı. O kanaka buladı, o bende bir hata kıladı. Allah onge bir musibet bilen adab veriydi. O derhal uzaya keledi, Allah'ını taniydi o işte. Mana şu günahımga keldi şekli deydi, tavbaga o'tadi. Men bir harom yegan edim yo shubha yegan edim, Alloh menga talofat berdi deydi, darrov o'ziga keladi. Bundan keyin halollikka qattiq qaraydigan bo'ladi. Yoki bir kishini haqorat qiluvdim, Alloh o'shini menga yetkazdi deydi, darrov o'zini to'g'rilaydi. U o'sha beodobligidan kelganini biladi-yu, darhol g'aflatdan uyg'onadi. Bu uning haqida ko'rinishida intiqom bo'lib ko'ringan asli ne'matdir. Bizim shogirdimiz bo'lar edi Anjonda. Bundan bir bilmadim 25 yil 30 yil oldinga. O'sha paytda u bola 6 yosh bola edi. Chiqib bizga Qur'onni ko'rdi. Maktabga borishardi, maktabdan kelib o'qishardi. Odatda biz doim maktabdan chiqmasdan o'qinglar derdik doim. Haligi bola shu maktab yoshi 1 sinfmidi-ekan, yo bog'cha yoshimi, 6 yoshmi, 7 yoshmi shunaqa. Shu og'zidan so'lagi ko'p oqardi. O'tirib masalan o'qiyotsa Qur'onni yoki kitob o'qiyotsa ko'p tupurgisi so'lagi ko'p ajralganda. Shu bir kun ko'nimga keldi-da, menga qarab g'ashim keldi shu. Gapirganim yo'q lekin. G'ashim keldi. Da o'qib chiqib ketdi. Ijosa chiqib ketgandan keyin so'lagi to'xtam yo'qasa qaray. U so'lak me'yorida chiqarkan shuncha yutib yurar ekan-da odam. Me'yorda ozgina ko'p chiqsa yutolmay sekin ko'yinzanib ketar ekan. Yutsam ko'yinmaydi. O'ta ko'pdi qarang sulay. Tupursam tugamaydi qarang. Tashqariga chiqaraman, tupuraveraman. Chiqaraman, tupuraveraman qarang. Shunaqa bir u ne'mat ekan shu so'lakni me'yorda kelishi bor-ku. Og'zingiz namlab turadi. Namlaguda keladi-da. Agar yana shuncha kelsa bor-ku, yasa bo'lmar ekan-da. Tupurib tugatib bo'lmaydi qarang. Yutsangiz ko'yingiz aynaydi. Juda qiyin bo'ladi. Bir kun shunaqa bo'ldim qarang. Ertasiga o'sha paytgacha oxiri tavba qilib istig'for aytib o'zimga kelganman. Mana shu bolani o'sha holatiga ko'nimdan o'tganiga gapirgan emasman masalan. So'lagan yig'ishsiz demaganman. Shu ko'nimdan o'tganiga o'sha zahoti boshlandi. Bola chiqib ketdi ham boshlandi qarang. Bir kun so'lak to'xtamaydi qarang. Bu o'sha banda xato qilgan paytda darrov bilish kerak. Endi o'sha vaqtda xudo inson bergan bo'ladi, bilgan bo'lsam kerak mana. Ko'pincha bilmay ham qolamiz, g'oflab qolamiz. O'sha vaqtda Alloh bir bilmasa ham bo'lmaydi-ganda u. Bilmasa ham bo'lmaydi. Ko'rgan hasta degan narsa bo'lganda. Mana shu bandani Alloh taolo gohida shuna qilib o'ziga keltirib qo'yadi. Xovliqmagin. Birovni ayblama, u seni og'zingda so'ladi, men boshqarib turibman. Seni undan battar holga solib qo'yishim mumkin. Birovni ustidan kulma deganida u. Men kulmadim-ku, g'ashim keldi to'g'risi. وَأَمَّا الَّذِي هِيَ فِي حَقِّهِ زِيَادَةٌ وَتَرَقِّيٌّ. Endi ikkinchi odam bor. U odamning haqqida kelgan musibat taraqqiy etish uchun va qurbatda yaqinlikda ziyoda bo'lsin uchun, martabasi oshishi uchun bo'ladi u. U qanaqa odam desa, fa huval ladzi tanzilu bihi hadhihi at-ta'rufat min ghayri sabab.
sebepsiz geldi. Peygamberlerge okşaydı. Peygamberlerge musibet bir ayıbıdan kiyen mi? Yok. Doğru bir mette yarım mette bazılarının hatalar diye kiyen. Tembih için. O da kem halet. Lekin adette mesela Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan hata sadır bu mu geldi? İlla içtihatta izin verilgen orunda içtihat kıyanlar hata kıldı değil miydi şunda ya? Afzal mesini telle geldiler. Yani caizmez içtihama geldiler. İkide caizden afzal mesini telle geldiler. Afzalın telleşleri kere gidi. O şunda itap kıyan. Abese ve tevellâge okşar. Yani ki Bedir ahlige bugün hükümlerge okşar. Bedir'de asirler hükümüge okşar. Ayet düşken. Caiz iştikiyeller, nacaiz iştikiyellerden kime gen? O kuvvet, tembih. Caiz iştikiyeller o, lakin afzalini kime genler. Allah ihtiyar vergen, ikide işten bitesine, ya üçte işten hali genli kılışını, şöylesi hem caiz bu gen, şunda afzalini tenleme genler. Ana şundan o kuvvet gen, peygamberlerin derecesi belirli gibi. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam. Şimdi, onlarca musibet gire, Resulullah kendi musibetmez, onlar hitap bilen ikab gen. Ama musibetler sebepsiz ki yani. Ebu Cehal ne demek inkar ki yani? Bırak yamayışları için mi? Yok. Ne demek Ebu Leheb düşmanlığı ki yani? Bırak hataları için mi? Yok. Ne demek Yahudiler hıyanet ki yani? Bırak hataları için mi? Yok. Ne demek suikast ki yani? Yahudi ayol. Bırak günahları için mi? Yok. Ne demek aç yaşayanlar hataları için mi? Bırak da yok. Hemesi sebepsiz. Yani o şu musibet ki sebep bulunduğun ayıpsız. İlla sebep ne? Dereceleri kütarlışı için. Makamları artışı için. Allah'a yine hem yakın buluşları için. Yani onlarca sebepsiz keledi. Feya'rifu biha. Yani o kişi, yani şu kelgen musibetten Allah'ın yine bir bar köpürahtan idi marifet. Marifet ziyade budur. Ve yeteaddebu ma'aha. Adabını geliştirdi haliki musibetini. Ha? Ve yeterakka ila maqamin maqamir rusuh ve temekkün ve temkin rasih yani müstahkemlik temkin o ornaşış yani kurbeti marifeti müstahkem ve berkemal buluşuge op geledi ahire o şu maqamge op çıkadı bu o zı hata kımagen günah kımagen lakin o şu musibette o kişi yana hem marifeti aşıp yana hem Allah'a yakın buluvaladı. Bilmane, mana, şu manada yapırgeller. Bir kişi gelip Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'a derdinden yapırgende, keserliğinden, Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam, sabır kısın uzunge yaşı, kefaret bulan diyenler. Hemen şu yapıp etkenler. Bana şu İslam'ın karışını kurset edildi. Bana bu marifetlerini, ağruflarını, sözleri, Allah'ın bilen bugün muamelerini yaşı bilgenlerden bu. Biz Allah bilen muamelerini bilmemiz, biz özümüz bile özümüzü ağırmız. İbadetlerimizden yanımızda iyice karab, taklidi, şuna kadar değil yani kendi kılınadı. Allah'a bağlanıp Allah bilen alaka asasında kılınmaydı, köpünce. Kılınadı yanlar var, lakin köpünce şuna kadar bulmaya kılınadı. Surat bu kılınadı. Allah bilen muamelerine çıkan adam bilen. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan kim gelip dua kılın, şifa versin diyende, kör geledi mi, tutkanak geledi mi, başkası geledi mi? Kim kese dua kısam şifa belediyo, sabır kısayım özünge yakışı diyorlar. Hemen gel. Biz birer mertte bir beymarga şu gepe etkenimiz mi? Yakışı yok olsun, güzel olsun diyorlarımız karşısın karısı. Doğru mu? Dua kılıp öylemiz. Ben dua kısımız yamal değilmez, yakışı. Lekin şu tür şu da onge yakışı var diyen nasıl hayalimizi kim yedi? Özümüzgen dert kese, yığılaşka düşüyoruz. Otamızga dert kese yani. Şu halatında onge yaşlılık vardır degen nerse hayali kimi. Pul çıkarıp damlaya dua kılın şifa versin. Kesel upa aldım, dua kılıyla şifa versin. İhsan kılın şifa versin deyip dua soruyoruz daim, doğru mu? Sahabe-i kiramlar nazarı bunu koyamaz. Çünkü Resulullah onu da öğretkenmez. Çünkü o kişi daim ahiret kısap ki alıp yaşayanlar. Biz ahirette ihsan çıkarıp koyanımız için, dünyanın özü bile kısap koyanımız için bizge dert arşa görünür. Afiyet soru olayım, şifa soru olayım, yakışın nasıl, lakin betakatliği kılmayın ve derdinde sizge yakışlık varlığını unutmayın. Çünkü Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kim gelip etken olsa, şifa soru gelip olsa, soru veremem o,
sabır qilsang yaxshi deganlar. Bir ayol, habashi ayol kelib, "Ya Rasululloh, tutqanoq kasalim bor. Duo qiling, ochilib ketyaptimi yo'g'im, shifo bersin" degan. Desa aytganlarki, "Agar sabr qilsang jannat, duo qilsam afiyat beradi" dedi. Ayol ma'rifati baland ekan, aytganki, "Bo'lmasa duo qiling, ochilib ketmayin" degan. Dard qolaversin. Dard qolaversin. Duo qiling ochilib ketmaydi. Shundan hayo qilyapman. Dardni o'zidan emas, ko'ryapsizmi? Dardga shifo so'rasam, so'rasam dardga toqatsizlikdan emas. Balki o'sha dard to'satdan odamlarni oldida tutib qolsa, tutqanog'imda kiyimim ochilib, badanim ochilib qolsa, shundan hayo qilaman. Duo qilingki, shu ochilmasin. Shu bo'yi qaytib ochilmadi ayolning kiyimi. Ammo dardda qoldi. Ashoblardan birlari ikkinchilariga jannati ayolni ko'rsataymi deganda, "Ha" deganda, "Ha, shu qora ayol" degan. Chunki u jannati evaziga dardga rozi bo'lgan Rasulullohni oldilardi. Nimaga shunday deganlar? Chunki shu taraqqi bor unda. Agar u muqarrablardan bo'lsa, abrorlardan bo'lsa, unga tazkiya bor. Solihlardan bo'lsa, unga tazkiya bor. Poklanish bor, qaytish bor. Ubay ibn Ka'b shu gapni eshitganlarida aytdilarki, "Ya Rasululloh, dardda ham bizga kafforat bormi?" "Ha" dedilar Rasululloh. "Agar zirabcha kirsa qo'lingga, kafforat bo'ladi shu qaysidir gunohingga." Ubay ibn Ka'b duo qildilar, "Ey Alloh, menga jihoddan va jamoatdan qo'ymaydigan dard bergin" deb duo qildilar. Shu duolardan keyin 20 yil yashaganlar va 20 yil bir soniya ham isitma tushmagan. Alloh isitma bergan badaniga. Isitma qanaqa tinkani quritadi bilasizmi? Yarim soat isitma chiqsa tinkas qurib qoladi odamni. Ubay ibn Ka'b so'rab olganlar shu. Parvardigor shunday dard berdingki, jihoddan va jamoatdan qo'ymasin deganlar. Himmatan baland. Bu Alloh taolo u kishiga isitmani bergan, 20 yil isitma tushmadi. Ko'rishsang, badanini ushlasang doim olovda qotulardi deydi. Mana bu sahobai kiromlarning ma'rifatlari balandligidan. Dunyoni lazzatiga berilmaganlaridan, oxiratda ruhlari yashaganidan. Biz oxiratga iymonimiz shu Mars degan planeta bor degandek bir aytib o'tayotgan narsa xolos. U Mars bizga boryo'rligini qizig'i yo'q hozir. Yashashimizda, to'g'rimi? Quyoshni qizig'i bor har qalay. Quyoshga bo'lgan ishonchimiz hayotga ta'siri bor. Ammo Marsga bo'lgan ishonch ta'siri bormi? Yo'q umuman. Biz oxiratga bo'lgan ishonchimiz shu Marsga bo'lgan ishonchga o'xshab bo'lgan. Boru, lekin bizni hayotimiz, butun hayolimiz bori hayot dunyoda, bori saodat shu dunyodayu, bori musibat shu dunyoda bo'ladigandek yashaymiz biz. Oxiratga bo'lgan iymon bizda yashamaydi. Bir aytib qo'yganmiz, xudoga shukr, ma'lum sonni o'qigan paytda. Keyin ancha muncha takrorlab qo'yishimiz mumkin. Lekin yashamaydi. G'olibimizda yashamaydi. Yashasa odamda, odam umuman boshqa insonga aylanadi. Mana bu sahobai kiromlarda ma'rifatni balandligini ko'rsatadi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo aytganki, "Iza btalaytu abdi bi habibatayhi fa sabara awattuhuma al-janna." Buxoriy rivoyatlarida keladi. Agar bandamni ikki habibasi, ikki mahbubasi, ya'ni ikki ko'zida baloga yo'liqtirsam, bunga sabr qilsa, evaziga jannat beraman degan. Ya'ni banda suyuklik ko'zlaridan ayrilsa, agar evaziga Alloh taolo jannatni beraman degan. Bu banda, demak, din banda bilan Allohning o'rtasidagi aloqani tiklovchi ta'limot. Hayotingizni tartibga beruv, tartib beruvchi hayotingizga tartib beruvchi ta'limot. Va siz bilan Allohning o'rtasida aloqa tiklovchi. Banda Alloh bilan nima bilan aloqa qiladi? Ko'zi bilanmi? Ko'ribmi? Yo'q. Quloqi bilanmi? Yo'q. Qo'li yetadimi? Yo'q. Qalbi bilan. Qalbdan boshqa aloqa vositasi yo'q. O'shaning uchun qalb ibodati badan ibodatidan millionlarcha ortiq turadi. Chunki asosiy qalb, asosiy bog'lanadigan kishining juzi qalbi bo'ladi, ruhi bo'ladi. Bu kishi aytadiki, "Qultu va lidalika qala ba'duhum biqadri limtihan yakunu limtikan." Imtikan tamakkun degan, ya'ni ilmda va ma'rifatda mustahkam o'rin olish imtihonning miqdoricha bo'ladi. Imtihondan qanday o'tsangiz, qancha imtihondan o'tsangiz,
şunca marifatta ilimde yetük kemal yetersiz degan. Ma'lumot uchun aytib qo'yamiz, o'qishda shu al-imtihan, al-imtikan deganga o'xshagan kalimalarda al-istiqbala hamzai vasliyaga alif lam ulansa, o'zi asli masalan imtikana yoki ihtimala alif lam ulansa al-ihtimal bo'ladi. Shuni al deb lam sukunli o'qilmaydi. Lam kasrali o'qiladi, ikkala tomondagi hamzai vasliya o'qilmaydi. Agar oldingi hamzai vasliya ham undan oldingi kalimaga qo'shilsa o'qilmaydi. Demak biz agar shu so'zni o'zi bilan boshlasak al-imtikan, al-imtihan, al-imtihan emas, alim, al-istiqlal emas, al-istiqlal, al-istiqlal bo'ladi. Tushunarlimi? Sulosiy mazidi boblarda o'sha af'ala bobidan mastardan boshqa hammasini hamzasi vasliya bo'ladi. Ular shunday o'qiladi. وقال ايضا اختبار الباقي يقطع التباقي اختبار الباقي يقطع التباقي باقينين امتحانه نفسنى قالدırmaydı تباقي degani odam özde özü qalışı fani bolmasligi baqi inson özü bilan özü qalışı tabaqi degani şunu aytibdi inson özü bilan özü qalış özü bilan özü avar urush özü bilan özü qalışı nafsidan özüge nasiba qalışını aytmoqchi tabaqi de murad Baqiyning imtihoni nafsni qoldirmaydi degan. Shuning uchun hadda ala tabaqi bittafani deb qo'yishadi. Qasosdan qasos bilan foniy qilish, yo'q qilish bilan bir-birini yo'q qilish bilan bir-birini qoldirishga chaqiramiz deyshat. Deyishga arablar. Va lakum fil qisosi hayatun ya ul albab bushiya. O'sha oyatda olingan gaplar bular. القتل انفى للقتل دين اوشيان يعني بربرني اولدرش بلان بربرني قالدرا دينما ديان قصاص اوسن قاتلдан او باشقالارды اولدرмейди адамлар бир бирогни жонига қасд қилишдан тийилади яъни йўқ қилиш бор қилишга олиб келади демоқчи ўлдириш ҳаёт бахш этади демоқчи ўшанда табақи сўзи ишлайди улар арабдан мақолида хўп Bu yerdagi tabaqiyadan murod nafsni qolish. Shuning uchun boqiyni ixtibori nafsni yo'qotadi. Ya'ni banda o'zidan foniy bo'ladi, Alloh bilan qoladi. Shuning uchun Imron ibn Husayn roziyallohu anhu 30 yil yotib qolganlar darchik to'shakka qamalib. Mutarrif ibn Abdulloh ibn Shakhir ukasi bilan kirgan paytda yig'ladi u kishi. Imron ibn Husayn Rasulullohning ulug' sahobalarini ko'rdi. Keyin u kishi Imron chiqib ketayotgan paytda baxki dedilar. Sen meni holimga ichingga olib yig'layapsanmi dedilar. Ha dedi. Men vafotimdan keyin aytasan, ungacha aytmaysan bir sirni aytaman. Lekin senga taskin berish uchun aytayapman, xolos. Sen meni holimga ichingga olib yig'layotganingga senga taskin berib bo'lsin deb aytayapman. Menga shu yotganim yaxshi. Sizlardagi otdek chopqirlab yurganimda. Men shu yotishimda Farishtalar kelib menga salom berib ziyorat qilishadilar. O'sha ruhoniy huzur menga sizlardaqa chopqirlab yurgandan yaxshiroq. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu duolari ko'p ijobat bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhisalom u kishining haqlariga duo qilganlar. U kishi duosi ijobat bo'lgan, ammo ko'zlari ko'r bo'lgan ekan. Umrlarini keyingi paytlarda Siz duo qilsangiz odamlarning ko'zi ochilib ketyapti, o'zingizga shifo so'ramaysizmi deyishadi. Yo'q so'ramayman degan. Menga o'zimni ixtiyorimdan ko'ra Robbimning ixtiyori yoqimli deb qo'yarkan. Mana bu ma'rifat Rasululloh shunaqa tarbiya qilganlar, sahobalar. Mana shu haqiqiy salafiylik. Haqiqiy salafiy aqida shu. Endi bu kishi aytibdilarki, sen sabr qilsang o'zingga yaxshi. Endi mabodo Sen şu balonu kurtarılışını isteyebilsen, yolu kan dey. Bu ikinci ihtimal da. Siz eğer musibetti istemeseniz. Lekin musibetti, işte arifler afzal görürken de ibadetten görür. Ebu Abdullah Muhammed ibn Ali Tirmizi, Hakim Tirmizi. Bizim Tirmizi, Krakat'ta Tirmizi var. Ebu İsa Tirmizi, Muhaddis. Ebu Abdullah Tirmizi, Hakim Tirmizi. O kişiye Muhaddis bugalar, lekin tasavvuf. Da olimliklari bilan mashhurlar Hakim Termiziy deyilgan.
Hakim-i Tirmizi aytgan ekanlarki, men bir o'tmishda dardga chalinganman. Bir muddat og'ir dardga chalindim, dedilar. Keyin Alloh shifo berdi. Alloh shifo bergandan keyin men o'zimni oldingi holatimni bir tahlil qildim, dedilar. O'sha dardga chalinib yotgan musibat zada bo'lib turgan paytimdagi holatimda o'sha musibatda kechirgan muddatimcha o'sha musibat turganida menga yaxshilikmi? Yoki o'sha muddatda insu jinni ibodatini qila olganimda yaxshiroqmidi? Insu jinni saqalayin deb aytgan. Insu jinning ibodatini qila olganimda agar o'sha masalan 2 yil kasal bo'ldim, masalan yotib qoldim, misol uchun. O'sha 2 yil muddat insu jinni ibodatini keltirganim yaxshimidi? 2 yil muddat insonu jinlar jamlansa, insonlaru jinlar 2 yilda qancha ibodat qilisha olardi? O'shancha ibodatni qila olganimda afzalmidi yoki shu dardga sabr qilganim yaxshi? O'sha dard kelgani yaxshi bo'ldim menga, deb o'ylab qarasam, dard afzal bo'lgan ekan deydi. Agar o'sha 2 yillik dard yo masalan o'sha muddat, bir muddat menga bergan dard evaziga agar Alloh menga insu jinni ibodatini o'sha muddat miqdorida qila olish imkonini berganda, ikkalasidan qaysi birini tanlaysan desa, Allohni tanlaganimni tanlayman derdim, musibat afzal bo'lardi dedilar. Men buni o'zimda yashadim dedilar. Tajribamda buni ko'rdim. Chunki Allohdan kelgani sharafliroq, manfaati ko'proq. Bandani fe'li bilan, xoliqni fe'li bilan, xoliqni ishi bilan mahluqni ishi teng bo'larmidi hech, dedilar. Endi ana shunga sabrga toqat bo'lmasa-chi, nima qilish kerak? Sabrga toqat bo'lmasa, foyda endi. Iza aratta an yashula alayka al-jalal faqabilhu bi-diddihi wa huwa al-jamal. Endi agar senga jaloli sifatlarni tajallisi og'irlik qilsa va o'sha holat sendan oson kechishini yoki sendan ko'tarilishini istasang, aksi bilan qarshi olgin, jamoli sifat bilan qarshi olgin. Masalan, fa innahu yanqalibu jamalan fi sa'atihi, o'sha zahoti jamolga aylanadi. Jalolni jamol bilan qarshi olsang, jalol jamolga aylanadi. Uni kayfiyati, ya'ni uning surati qanday desa, aytadilarki, idza tajalla bismihi al-qabid masalan fi zohir faqabilhu anta bil bast fil batin. Agar zohirda senga Alloh taolo qobid, ya'ni qabz qiluvchi, ya'ni torlik yaratuvchi degan sifati bilan senga tajalli qilsa, ya'ni senga torlik yaratsa, uni botinda ichki olaminda kenglik bilan qabul qilgan muqobili. Qabz jaloli sifat, bast jamoli sifat. Senga qabz bilan tajalli qilsa, bast bilan qarshi olgin. Zohirda senga qabz kelsa, botindan tajalli bilan qabul qilgin buni. Yanqalibu bastan. Shunda haligi qabz sendagi torlik kenglikka, bastga aylanadi. وَإِذَا تَجَلَّى لَكَ بِاسْمِهِ الْقَوِي فَقَابِلْهُ أَنْتَ بِالضَّعْفِ. Agar qaviyligi, kuchliligi bilan senga tajalli qilsa, kuchini ko'rsatsa, qudratini, sen zaifliging bilan qarshi olgin. Ya'ni musibat kelsa, men yengaman deb o'zingni kuchingni ko'rsataman dema. Balki ey Alloh, men zaifman, rahm qilgin deb turgin, ko'tariladi osa. أو تجلى باسمه العزيز فقابله بالذل في الباطن. Agar azizligi, g'olibligi bilan, azizligi bilan tajalli qilsa, xorlikni izhor qilgin botiningdan. Alloh uni senda azizlikka aylantiradi. Va hokazo, va hokazo shunday yuqabilu shay'u bididdihi qiyaman bil qudrati wal hikma. Ana shunday har bir narsa, har bir sifat ziddi bilan, qarshisidagi bilan muqobala qilinadi, qarshi olinadi.
kudret ve hikmetini yüzeye çıkarış itibarından şunu kılmadı. Ve kâne şeyhü şeyhine Mevla'yel Arabiyyü radıyallahu anhu yekûl مَا هِيَ إِلَّا حَقِيقَةٌ وَاحِدَةٌ اِنْ شَرِبْتَهَا عَسَلًا وَجَدْتَهَا عَسَلًا وَاِنْ شَرِبْتَ لَبَنًا وَجَدْتَهَا لَبَنًا وَاِنْ شَرِبْتَهَا حَنْظَلًا وَجَدْتَهَا حَنْظَلًا فَاشْرَبْ يَا أَخِي الْمَلِيحِ وَلَا تَشْرَبِ الْقَبِيحِ Şeyhlerimizin şeyhi bugün Muhammed Arabi Allah o kişiden razı olsun ayterdiler ki aslında bu musibetlerin hepsi hakikati bitti. Fakat sen kendine karşı alışınca bağlı. Şimdi bu üçüncü nezer. Ya ki ikinci nezerini izahı desi buladı. Yani celali sıfat bilen tecelli kılsa cemali sıfat bilen karşı alsın celali sıfat ki aylana dedikken o işte kıyınçilik kütarlıp getirdi degen mi? Yani ki kıyınçilik, kıyınçiliği bilmiyor kadar diyelim. Bu kişi o şey kıyınçiliğini yengillik gelen karşısına etmek için. Yani mesela kembağal bulursan, kembağallık boyutu olursan. Ama kembağallık da kıyınılmak için. Dert geldi, şükür bilen kabul kısayım. Bir takat yıkılıp şükürlük düşmesinden. Dert Şifa top ketadi demoqchimi? Jamoliga aylanadi deganda. Yoyinki dard qoladi-yu sen sog'lom odamdek kayfiyatga o'tasan deganim. Ikkalasini ham tushunish mumkin. Birinchi gapni tepadagi gapdan jamoliga aylanadi degani senga nisbatan jamoliga aylanadimi yoki asli jamol sifatiga almashtiriladimi? Tajalli. Birinchi gaplardan senga oson o'tishini istasang deb aytganlardan tushunamizki, demak bu kishi o'sha tajallini, jaloliy tajallini, jamoliy tajalliga aylanib qolishini aytmoqchi emas ekan, ya'ni dard ketib qolishi emas ekan. Dard qoladi-yu, lekin senga u dardni dardligi bilmay qoladi degan ekan. Shunga o'shani sharhlayaptilarki, Muhammad Arabiy. Asli haqiqati bitta. Agar sen uni asal deb ichsang, asal bo'ladi, sut deb ichsang, sut bo'ladi. Hanzal, yani açık tavuz diyebilirsin, açık tavuz oladı. Yaşlı birader, melihni içkin, kabihni içmegin. Melih tatlı inerse yani. Tatlı inerse yani içkin, yakımsız inerse içmegin. Yani özünge gelgen musibetini kenglik bilen karşı agın. Neticede sen onu musibet tüyümü koyasın uzun asli. Şundan ulamalar, arifler musibetten hırsam oluşurken de ki çünkü onu artıdan marifetler katta yaxshiliklarga ega bo'lisharkan, katta qurbatlarga ega bo'lisharkan. Va musibatni o'zini mahbubdan kelgan har bir narsa mahbub deb qabul qilib qo'yishar-kan. Va ma'na kalamihi radiyallohu anhu huwa kama taqaddam kama tuqabilhu yuqabilu yuqabiluk wallohu ta'ala alam. Sen qanday qarshi olsang, uni u seni shunday qarshi oladi degani shu deydilar. Xulosa kalam shuki yukarıdaki hikmetten ne dediler? İzâ fetahallâhu leke vicheten minet ta'arruf. Fela tubali hikmetli başına okuyalımız. Fela tubali ma'aha in qalla ameluk ya ki an qalla ameluk. Fe innehu ma fetahaha aleyk illa ve huve yuridu an yete'arrafe ileyk. Elem ta'lem ennet ta'arrufe huve muriduhu aleyk. والأعمال أنت مهديها إليه وأين ما تهديه إليه مما هو مورده عليك أجل الله سبحانه وتعالى سنجا أوزن تنتش أوشن جلالي صفات لردن بر بلن تجلي قلب سنجا بر قينشلي يرد كم بوسا أوزن تنتش إشجين أش كم بولد شندي أوزن تنتش إشجين أش كم بوسا شو سبب لي ظاهري أملين بدني أملين كما يقول بوسا unga g'am chekma. Nimaga g'am chekma deyaptilar? Chunki murid solik ko'p ibodatni istaganidan bu ibodat qilmay qo'yaver, ibodat kerak emas demoqchi emas. Solik ibodat qilolmayotgandan g'am chekib tashvishga tushayotgani uchun unga shafqat yuzasidan diqqat bo'lma deb aytmoqchi xolos. Chunki evaziga katta ma'rifat kelyaptiki, bu ibodatlardan erishilishi istalgan asli
maqsad o'sha ma'rifatlarni olishidi o'zi asli. O'sha qurbatni hosil qilishidi o'zi asli. Bu xulosa kalam shuki, ma'rifat bilan bo'lsa, oz amal ham ko'p samara beradi. Ma'rifatsiz ko'p amal ham oz samara beradi. Madam senga ma'rifat eshigi ochilgan bo'lsa, amalingni ozligi senga ziyon qilmaydi. Dedilar. Chunki nimaga desa, Alloh senga o'zini tanitish eshigini ochgan bo'lsa, demak sen Allohga intilyapti emas, intilyapsan emas. Alloh senga intilyapti ekan o'zi asli. Alloh seni o'ziga tortyapti ekan. Allohni tortgani qayerda qayda yo'q, seni borganing qayda. Tortgani borganingdan afzalda albatta. Demoqchi bo'ladilar. Xulosai kalom shu. Shuning uchun aytiladiki, ba'zi oriflar borib-borib oriflarni sulukni avvalida keyinidan ko'ra amallar, zohiriy amallar ko'p bo'ladi. Zohiriy amal ko'p bo'ladi, qalb ochiladi, ma'rifat hosil bo'ladi. Borib-borib badaniy amaldan ko'ra qalbiy amal ko'payib ketadi. Tafakkur, zikr, mushohada ko'payib ketadi. Ilgari masalan deylik, vaqtni aksari badaniy ibodat bilan o'tgan bo'lsa, badaniy amallar bilan. Endi qalbiy amallar ko'payadi oriflarda. Ba'zi oriflar o'sha eski bidoyatdagi boshlanishdagi ko'p amalga qaytgisi kelar ekanki, yana yangi fathlar bo'lsa, yana yangi taraqqiylarim bo'lsa deb ba'zilar orzu qilar ekan. Lekin oriflarni Alloh taoloning o'zi yo'naltiradi. O'sha keyingi holatlaridagi mushohadalari, tafakkurlari ham ibodat bo'ladi, chunki tafakkur ham ibodat bo'ladi. Mushohada bu Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini qalb bilan anglash, idrok etish bo'ladi. U ham alohida ma'rifat va ibodatga kiradi. Qalb ibodatlariga kiradi. Oriflarda shuning uchun bora bora qalb ibodatlari badan ibodatlaridan g'olib bo'lib ketar ekan. Ibn Atollohning maqsadlari, demak, Alloh subhanahu va taolo senga o'zini tanishish uchun bir eshik ochgan bo'lsa, uni xursandchilik bilan qarshi olgin. U sababli zohiriy qaysidir amal to'xtab qolgan bo'lsa, kamayib qolgan bo'lsa, undan g'am chekmagin. Chunki ulardan erishilishi istalgan narsani Alloh senga osonlik bilan keltiryapti. U bo'lsa ma'rifatidir, o'ziga yaqinlikdir. Shuning uchun Alloh taolo ba'zi bandani ko'rar ekanda qalbida Allohga intilishi bo'lar ekan. Lekin o'sha intilishi Allohga bo'lgan muhabbatiga yarasha Allohga yaqin qiluvchi amallari bo'lmar ekan. Bola chaqa tashvishi bilanmi, mashg'ulot bilanmi? Yoyinki deylik biroz dangasalik keladimi, shunda Alloh taolo unga bir musibat yo dard berar ekan, u bandani istagan qurbatiga oson yetkazib qo'yar ekanki. Shuning uchun banda Alloh taologa ishini topshirsa va Alloh haqida yaxshi gumon qilsa doim saodatda yashaydi. Ba'zi odamlar shu masalan moliyaviy musibat kelsa o'zini yo'qotib qo'yadi, saqir bo'lib ketadi, kasal bo'lib ketadi, yoki hatto o'zini osib qo'yadiganlar bor. Nimadan shu? Shu Allohni tanimaganidan, Alloh bilan muomala qilishni bilmaganidan. Shuning uchun Abu Umama roziyallohu anhu aytganlarki, Alloh subhanahu va taoloni tushuna olish jihoddan afzaldir va qiyindir. Alloh bilan muomalada Allohni tushuna olish, oyatlarini tushunish va sizga bo'lgan muomalasida Allohni tushuna olish bu jihatdan qiyin narsa va afzal narsa. Mana bu ma'rifat ibodat bilan yuqoridagidek ta'limotlar bilan bo'ladi. Alloh taolo o'zi muvaffaq aylasin, bizga ham ana shunday ma'rifatlarni nasib aylasin. O'shuning uchun musibat kelgan paytda, dard kelgan paytda g'animat bilish kerak. O'sha vaqtda ko'p qurbat hosil qilib olish kerak, ko'p shukr aytib. Shuning uchun Abu Usmon aytar ekanlarki, odamlar musibat kelsa sabr maqomidaman deb o'ylashadi, shukr maqomida bo'lishadi ular deydi. Odamlar musibat kelsa sabr maqomidaman deb o'ylaydi. Yo'q, asli ular shukr maqomida. O'sha musibatdan ularga yaxshilik bor. Fa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Bir narsani sizlar yomon ko'rishingiz mumkin, sizlarga u yaxshi bo'lishi mumkin. Ehtimolki bir narsani yaxshi ko'rasiz, u sizga yomon bo'ladi. Shuningdek mu'minning holati har ikki holatda ham shukr qilsa ham sabr qilsa ham ajrda bo'ladi. Rasul akram alayhi salatu vasallam, mu'min nisa ajoyib balo kelsa sabr qiladi, ajr oladi.
Nimet kelsa shukr qiladi, ajr oladi. Har ikisida unga yaxshilik bor. Bu sifat, xususiyat mu'mindan boshqaga yo'q deganlar. Haqiqatda iymoni komil kishidan boshqaga bu sifat yo'q. U ne'mat kelsa xavli qilib ketib, o'zini yo'qotib qo'yadi. Musibat kelsa jazavaga tushib, yana o'zini yo'qotadi. Unda ham, bunda ham o'zini muvozanatini yo'qotadi. Dunyoda ham o'rnini yo'qotadi yoki saodatini, oxiratini bir yo'l kuydiradi. Ammo mu'min har ikki holatda o'ziga ajr hosil qiladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi o'qiganlarimizni, eshitganlarimizni amalga tatbiq qilishga muvaffaq qilsin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin va alhamdulillah.